Assalomu alaykum muhtaram tele tomoshabinlar, studiyamizga taklif qilingan hurmatli mehmonlar, ekspertlar, xush kelibsiz. Biz munosabat ko'rsatuvini to'g'ri ma'noda jamoatchilik fikri va jamoatchilik nazorati minbariga aylantirish uchun bugundan e'tiboran alohida bir opponentlar guruhini tashkil etdik. Mana Bobur aka Rasulov, xalq deputati Shayxon Tohir tumanidan. Bu kishini va Islom akani, biz Islom Hamroni mana shu opponentlar guruhini nima deydi, tashabbuskorlari va uyushtiruvchilari sifatida iltimos qildik. Bundan ko'zlangan eng asosiy maqsadimiz Bobur aka birinchidan eng kuchli fidoiy islohotlarni o'zini bir hayotini mazmuni deb qabul qiladigan innovatsion fikrlaydigan odamlar opponent sifatida, konstruktiv fikrlar bildiradigan sifatida ishtirok etishsa ayni muddaoda bo'lar edi. Qolaversa, faqatgina ochiq bahs, munozara muhitida haqiqat ro'yobga chiqadi va to'g'ri xulosalar va to'xtamlarga kelishga imkoniyat yaratiladi. Bugungi ko'rsatuvimiz avvalgilardan boshqacha ochiq bahs, munozara ruhida o'tadi degan umiddamiz. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Biz har galgidek to'g'ridan-to'g'ri efirdamiz. Biz bugundan boshlab ko'rsatuvimizda yana bir yangilikni joriy qildik. Mobil muxbir, ya'ni mobil reportyor ruknini joriy qildi. Agar siz ekranlaringizda aks etayotgan 94 kodi bilan 428-0022 raqamlariga o'zingiz guvoh bo'lgan voqea, hodisalarni mobil telefoningiz orqali tasvirga olib bizga yuborsangiz, biz ko'rsatuvimiz davomida o'sha voqeani, tasvirga olingan lavhani qo'yamiz hamda mutaxassislar, ekspertlar, jamoatchilik vakillari bilan birgalikda muhokama qilishga harakat qilamiz. Endi maqsadimiz bu ijobiy o'zgarishlardan ko'zlangan asosiy maqsadimiz mana shu joylarda, chekka-chekka qishloqlarda biz ko'targan mavzular yuzasidan bir videolavhalar yoki bir tasvirlar, xabarlar bo'lsa, biz buni ochiqdan-ochiq ko'rsatuvimizda, muloqotimizda muhokama qilamiz. Endi bizning ko'rsatuvimiz har doimgidek bevosita efirga uzatiladi. Biz an'anaga muvofiq ayni shu bugungi kunda deylik jinoyatchilik bilan bog'liq bo'lgan muhim xabarlarni qisqacha muxtasar qilib e'lon qilishdan boshlaymiz. Jumladan bugun juda katta odamlarni diqqat markazida turgan bu O'zbekiston Milliy axborot agentligidan ham e'lon qilindi. Noqonuniy o'qishga kiritib qo'yish bilan shug'ullangan guruh a'zolariga jinoyat ishi qo'zg'atildi. Qarang, shuncha targ'ibot, tashviqot, ogohlantirishga qaramasdan bir necha jinoiy guruh Toshkent davlat yuridik universitetiga talabalarni qabul komissiyasi tekshiruvlaridan o'tib o'qishga kiritishga muvaffaq bo'lgan abituriyentlar, endi talaba hozir ular endi safidan chiqarildi deydi. Mana shunga men ekspertlarimizning fikrini bilmoqchi edim. Odamlar qanday qabul qilyapti buni ko'chada? Undayda hozir birinchi ko'rsatuv yangi bosqichga olib chiqamiz dedik. Men iltimos qilardim ko'rsatuv yangi bosqichga olib chiqish uchun. Biz juda ko'p holatlarda munosabat ko'rsatuvda ko'p qatnashgan bir opponent sifatida aytaman. Suhbatdoshlarimiz nimaga o'tib ketib qolyapti hali ham? Nima deydi? Opponentlarni bir raqib sifatida qarayapti. Savol bersak, boshqa qilsakda va bular hisobotga o'tib ketib qoladi. Bu ko'rsatuvdan maqsad hisobot emas. Bizning mamlakatimiz rahbari necha marta ta'kidladilarki, bugungi kunda o'sha haqiqatni yoritish uchun, kelajakka yaxshiroq poydevor qo'yish uchun ko'proq bahs kerak, munozara kerak, mana shunda haqiqat ayonlashadi. Haqiqat ayonlashadi va bizni taraqqiyotimizga xizmat qiladi bu. Mayli, adashish bo'lishi mumkin, xato bo'lishi mumkin bahslar jarayonida, lekin bahslashishdan qochmaslik kerak. O'rtoq ishchi ishlar xodimlari, prokuratura xodimlariga iltimosim, bahslashishdan qochmaslik. Biz hech kimga yomonlik tilamaymiz. Ko'rsatuvning maqsadi kimnidir qoralash, yomonlash, yerga urish emas. Ko'rsatuvning maqsadi o'sha bahslar jarayonida mamlakatimiz rahbarini bu shaxsan topshirig'i desak ham bo'ladi. Mana shu bahs jarayonida haqiqatni ochaylik, ko'rsataylik yerga. Endi bugungi mana bu noqonuniy o'qishga kiritish masalasiga kelsak, bu nazarimda oliy ta'lim muassasalarimizdagi bu korrupsion tizim shu darajada ildiz otib ketgan ekanki, biz bir emas, bir necha marta mana shu munosabat ko'rsatuvda ham ko'tarildi shu masala. Mamlakatimiz rahbari alohida e'tiborimizni qaratdi. Boshqa ko'rsatuvlar qilindi, maqolalar yozildi, hatto rektorlar bilan bahsga kirishdik. Ular hayratlandi, nahotki rektorsga ro'yxat yo'q, shunaqami deb. Nahotki deb. Nahotki deb istehzo qilganlar ham bo'ldi. Biz aytdikki, shu yo'l mana haqiqat, haqiqatda bu yo'l amalga oshdi, buni tan olish kerak. Juda ko'p men o'zim bilgan oddiy odamlarni, insonlarni farzandlari o'qishga kirdi. Lekin afsuski, bu korrupsiya jarayoni hamon davom etayotgan ekan, bu
bir kun ikki kundan beri butun internetni larazaga soldi. Mana shu kichkinagina xabar. Qiziqda Islom aka, mana hozir bir guruh mana huquqshunoslar ham ishtirok etyapti, soha vakillari. Endi qanday qilib yuridik universitetga noqonuniy yo'l bilan o'qishga kirish, uni bitirgan bola qanday qilib 8000 10000 deb yozib adolatni qaror toptiradi o'z ishlagan sohasida. 8000 10000 dollar bilan ham yuridik universitetga kiritib yozibdi. Bu yolg'on gapligini biz ham bilamiz, siz ham bilasiz, bizni eshitib turgan tinglovchilarimiz ham biladi. Yuridik institut narxi qancha, moliyaniki qancha, iqtisodiyoti chiqqancha butun xalqimizga bor narsani biz nega yashiramiz, xasb ushlaymiz buni. Mayli 8000 man ham kirsin, 10000 man ham, 50000 man ham kirsin. Bu talaba ertaga bitirgandan keyin birinchi ishga kirgan ishi qilgan xarajatini chiqarishga harakat qiladimi? Albatta. Korrupsiyani biz urug'ini ekayapmiz. Bu kengayadi. Ertaga xudo ko'rsatmasin, pora bilan kirgan odam bir joyga sudya bo'lsa, yoki prokuror bo'lsa, yoki bir joyga rahbar bo'lsa, bu albatta qilgan xarajatini chiqarib yuborishga harakat qiladi. Mana shu bizni mamlakatimiz rivojlanishiga eng katta ta'sir ko'rsatayotgan narsa oliy o'quv yurtlaridagi korrupsiya. Mayli, bu deylik yuridik institutdan. Deylik meditsina institutiga kirsa, tibbiyot institutiga kirsa akademiyasiga. U yerda odamni sog'lig'i uni qo'lida bo'ladi. Yo, shu narsalar bo'lib kelgan ekanki, mana prokuraturaga rahmat, endi ochiq-oshkora fosh qilyapti. Bu ischil davom etadi. Bu mamlakatimiz rahbari qat'iy ko'rsatmasin. Mana shu xabardagi eng achinarlisi, mana shu korrupsiyaga ichki ishlar xodimlari ham aralashib qolgani meni juda achindirdi. Juda xafa bo'ldim. Xo'p, hozir O'zbekiston teleradio kanalida reklamalar vaqti, keyin biz asosiy mavzuga o'tib ko'rsatuvimizni davom ettiramiz. Marhamat, Bobur aka. Bu mavzuga to'xtaladigan bo'lsak, to'g'ri ta'kidladingiz, qonunni himoyasini himoya qiladigan, o'qishga kiradigan odamlar qonun yo'lini buzib o'qishga kirishi juda achinarli holat. Bundan tashqari yana bir jihatga e'tibor bilan qaratmoqchiman. Bular eng zamonaviy innovatsion texnologiyalarni qo'llagan holatda jinoyatga qo'l urgan. Ya'ni pasport ustiga rasmlarni o'zgartirib, shuni innovatsiyani yomon yo'lda qo'llagan. Endi shu masalada ichki ishlar xodimlari, prokuratura xodimlari orqada qolmayaptimi? Lekin to'g'ri aytish kerakki, buni aniqlashda bilishimcha kameralarni ko'rib, o'sha odamlarni farqlab, haqiqatda qalbakilashtirilgan odamlarni farqlab, jinoyat ochilgan. Bu ham innovatsiya o'ziga yarasha. Lekin baribirga ham shu jinoyatchilik keyingi bosqichga ko'tarilmoqda. Ular unumli foydalanishyapti innovatsiyalardan. Shu masalada sizlar orqadan qolmayapsizlarmi degan savol tug'iladi. Marhamat, sizning fikringiz. Hali javob berishadi. Muxtasar. Chunki asosiy mavzuimiz bor. Do'stlar, mana ajoyib fikrlar bo'yotdiki, achinarli holat deb aytish kerak. Sababi muhtaram prezidentimizni korrupsiyaga juda qattiq kurash o'ti ochilgan paytda mana aynan yuridik institutini 7 ta talabasini bunaqa poraxo'rlikda institutga kirib talaba bo'lishiga bo'yotgan holat, bu juda achinarli holat. Demakki, bir qozi kalon kelajakda o'sha mana aka to'g'ri aytdi, mutasaddi aka to'g'ri aytdilar, poraxo'rlik bilan boshlanibdimi? Demakki, bu narsa hali qisqa bo'lar ekan degan narsani ildiz ottirishga yo'l qo'yilyapti poraxo'rlikni. Buni keskin qoralash kerak, keskin ildiziga boltirish kerak. Mana taklifim, xalq noibi sifatida, bir inson sifatida pora oladiganlarga og'ir jinoiy javobgarlikka tortish to'g'risida men Adliya vazirligiga taklif bilan chiqqan bo'lardim. Sababi Adliya vazirligi qoshida ochilgan universitetda talabalari, domlalari, mutasaddilari shu ishga yo'l yuribdimi? Ularni pokazatelni qilib qattiq jazolashni taklif qilaman. Eng achinarlisi uzoq yillar mobaynida mana shu yo'l bilan biz endi Islom aka ko'zimiz ko'r, quloqimiz kar emas, har bir institut narxi bor edi. Eng nufuzli institutlarga yuzlab, balki minglab iste'dodli bolalarimiz chekkada qolib, aynan poraxo'rlik va tanish bilish bilan o'qishga kirib, bu demak millatni kelajagiga to'g'ridan to'g'ri, balkim kimdir boy edi. Misol lekin bu millatni kelajagiga xiyonat qildik. Misol aytmoqchi. Biz ham jurnalistlar. Jim o'tirdik. Buni zarba berdi. Taraqqiyotga bu. Nimaga? Ana shu oshkoralik bo'lmagani uchun. Albatta. Ana shuning uchun bahs munozara bo'lsin dedik. Albatta. Mana hozir nimaga maqsadi, mezonda nima turibdi buni? Agar biz o'qishga farzandlarimizni, yoshlarni institutga kirayotganini o'z kuchi bilan kirib,
salohiyatini o'zida sinab ko'rib institutga kirmas ekan, vatanimizni ravnaqiga kelajak bo'lmaydi. Kelajak bo'lmaydi. Misolida balandparvoz gaplarni qo'yiladi. Yaponiya misolida ko'ringlar. Yaponiya mana hammamiz bilamiz, dunyo ommaviy axborot vositalarida juda yetakchi rolni o'ynaydigan vatan hisoblanadi. Davlat hisoblanadi. Lekin bu narsaga o'zicha yetishmagan bular. O'zida ilm-fan sohasida reforma qilib, natijasida poraxo'rlik ilmni kuchaytirish, bor yo'nalishini, o'sha poraxo'rlikni keskin chora ko'rgandan keyingina reformaga erishgan. Mana Yaponiyada qanaqa ulkan yutuqlarga yetilyapti. Demak, biz bu haqda doim bong urishimiz kerak. Albatta. Kelgusi bilan buni juda ipidan ignasiga yorishga muvaffaq bo'lishimiz kerak-da. Hozirgi mana shu Qudus aka mana shu 7 nafarni korrupsiya bilan o'xshab kirgizganligini mana hozir biz nimalarda ommaviy axborot vositalarida, ijtimoiy tarmoqlarda juda bu bugungi kun mavzusiga aylandida. Agar bu e'tibor qaratadigan bo'lsak, huquqni muhofaza qiluvchi idoralarga insonning shonini himoya qiladigan insonga birinchi qadamdan boshlab biz korrupsiyani o'rgatyapmiz. Chunki unga o'sha pora evaziga o'xshagan eng achinarlisi shu. Chunki u inson ertaga o'sha aholini huquqini himoya qiladi, uning manfaatlarini ta'minlaydi-da. Masalan, shunaqangi shaxslarni biz institutga kirayotgan dastlabki qadamidan boshlab korrupsiyaga o'rgatsak, kelajak nima bo'ladi? Davlatning kelajagi, insonlarning huquqi, manfaati nima bo'ladi? Hozirdan boshlab demak, o'sha narsaga biz juda afsuski e'tiborsiz bilan qarayapmiz. Hozir akam juda ham to'g'ri gapirdilar. Yaponiya o'sha 2-chi jahon urushidan keyin hech qanaqangi tabiiy boyliklarga ega emas edi. Faqatgina ta'lim bilan ular bugungi Yaponiyani o'sha eng rivojlangan davlatga olib chiqdi. Insonlarni, yoshlarni ta'lim, muhofaza qilish organlari xodimlari orqada qolmayaptimi? Qarang, rasmlarni ishlaganda bular professional nima deymiz endi, hali surishtiruv ishlari ketyapti, ertaga jinoiy javobgarlik tortsa jinoyatchilik rasmlarni shu qadar yopishtirganki, hali detektorlardan ham o'tganda endi. Faqat kameralar hushyorlik bilan keyin fosh qilingan. O'zbekiston Respublikasi qonunida biz korrupsiyaga qarshi kurash to'g'risidagi qonunimizda korrupsiyaga qarshi kurash bo'yicha oliy ta'lim muassasalarini ham bevosita vazifalari belgilangan. Bu bo'yicha biz o'sha talabalarni murosasiz, ya'ni korrupsiyaga qarshi murosasiz bo'lishi bo'yicha biz bir yoqadan bosh chiqarishimiz kerak-da. Huquqni muhofaza qiluvchi organlar, to'g'ri. Biz jamiyatda korrupsiyaga qarshi kurashamiz. Jinoyat o'tmish hodisa. Biz aniqlangan jinoyatlarga chora ko'ramiz, ularni oldini olishi vazifalarini ko'ramiz. Lekin O'zbekiston Respublikasi bizning konstitutsiyamizda ham har bir fuqaroni burchi bu qonun va qonunosti hujjatlariga rioya qilishi belgilab qo'yilganda, biz aynan mana shu korrupsiya illati bo'ladimi yo boshqa jinoyatchilik bo'ladimi, biz buning uchun qarshi kurashishimiz uchun hammamiz bir yoqadan bosh, qaysi soha vakili bo'lishimizdan qat'iy nazar unga murosasiz bo'lishimiz kerak. Yana oddiy misol, masalan, aniqlangan huquqbuzarlik bo'ldimi, joyida oldini olishimiz kerak, tegishli idoraga xabar berishimiz kerak yoki bo'lmasa o'shanga bir og'iz to'g'ri yo'lga boshlovchi maslahatimizni berishimiz kerak. Ota-onalari ham 10 minglab dollarlab pul tiqib shu jinoiy til biriktiriladi endi, qanaqa men iborani noto'g'ri qo'llaganman, ular ham javobgarlikka tortiladimi? U masalasi, masalan, yaqin qarindoshlar tomonidan, agar mutaxassis sifatida gapiradigan bo'lsam, yaqin qarindoshlar tomonidan jinoyat sodir etilganligini xabar bermaslik jinoyat kodeksi bo'yicha jinoiy javobgarlikdan ozod qiladi. Lekin biz masalan boshqa tomonni qarashimiz kerak. Mana shu jinoyatga shart-sharoitga yo'l qo'yayotgan ota-onalar, uni yaqin qarindoshlari aslida jamiyat uchun xavfli hisoblanadi. Chunki voyaga yetgan farzand u hali murg'akda, 18 yoshga voyaga yetmadi, 18 yoshga to'lmadi. U hali hech narsani, dunyoni ota-onasini ko'zi bilan ko'radi. Dunyoni ota-onasini ko'zi bilan ko'rgan, ko'pni ko'rgan odam nima desa o'shanga ergashadi. U yosh bola 20-30 ming dollarni o'zi ishlab topmaydi, ota-onasi beradi-da shu. Xuddi shunga boshlayapti-da bola. Mana ildizi nimaga borib taqalyapti? Bizni sodir etilayotgan jinoyat korrupsiyaning ildizi nimaga borib taqalyapti? Avvalo biz kattalar o'zimizni ruhimizni tozalashimiz kerak-da. Eng oliy jazo vijdon oldidagi berilgan jazo deyiladi-ku. To'g'ri. Odamlar biladi, qo'ni qo'shni biladi, talabalar biladi. Shu paytgacha ham bilib kelgan, lekin o'shani bilmasdan befarq tomoshabin bo'lib turgan. Qo'shimcha qilsam, o'zi aslida men sizlarga oponentlik qilishim kerak, lekin aynan shu masalada men siz bilan fikrdoshman. Chunki biz osmondan yerga tushaylik, o'zimizni hayotimizda falon institutga kirish uchun qancha pul berding yoki men o'g'limni
o'qishga kirgizdim, muncha berdim degan savol-javobni har kuni eshitamiz-ku, to'g'rimi? Shu savolni berishga o'zimizni uyalmaymizmi? Men mutasaddilardan tashqari o'zimizga ham Yapon bermaydi-ku. O'zimizga ham mas'uliyat his qilishimiz kerak. Eng asosiysi shu savol-javobga uyalmay qolganmiz. Bu oddiy hol bo'lib qolgan. Befarqli, loyqaytli eng yomon narsa. Davlatimiz rahbarlari aytganlaridagi ichki dushman, eng yomon dushman ichki dushman. Ichki dushman bu loyqatlik deganlar. Shuning uchun biz o'zimizga ham yelka-yelka bo'lib korrupsiyaga qarshi birgalikda kurashishimiz kerak. Ana shular ertaga o'zimizni qamaydi. Bir nima ana shular bizni jarrohlik operatsiya yurakda nechta klapani borligini bilmaydigan olis. Quddusiga bilimga ega bo'lgan bolalar shifokorlar nechta klapani bor desam shoshib qolyapti-da. Men aytdim yuragimni qanaqa tekshirasiz? O'sha tanish bilish bilan kirgan. Bu ham hech qanday sir emas. Endi xas bo'shlamaslik kerak. Quddusiga men asosiy mavzu qolib ketmasin endi. Lekin bu ham o'ta muhim. Tushunarli. Men demoqchi bo'lgan narsa, mana hozir chiroyli fikr bildirsa-da, birlashilguvdi. Bu yerdachi maqsadli praktik, ya'ni amaliyotda nima taklif qila olasizlar? Realni aytinglar, qo'shilish. Mana bizning xalq tuman kengash deputatlarimiz, sizlar ichki ishlar vazirlaridan, adliyadan, mana o'tir prokuraturadan o'tirsizlar-da, kelinglar mana shuncha tomoshabin ko'ribdi-da, realni nima qila olamiz? Bir fikrni o'rtaga tashlab, gapiringlar. Bu yerda baroz gaplarimiz maqsadli. Biz yuqorida o'xsha kirish masalasida gaplashyapmiz. Asosan gaplashayotgan masalalarimiz oqibatga qarshi kurash bo'lib qoladi. To'g'ri. Biz oqibatga qarshi kurashimiz kerak emas. Mazkur qilmishi sharoitlari, sabablarini o'rganib, unga qarshi kurashimiz kerak. Mana bu masala oldingi munosabat ko'rsatuvlaridan ko'p muhokama qilingan. Keyin men o'sha o'zimiz yigitlar bilan ko'p mulohaza qildik bu masalani. Mana nima uchun chet davlatlarda o'qishga kirish tizimida korrupsiya yo'q? Chunki ularda o'qishga kirish oson, o'qish qiyin. Bizda o'qishga kirish qiyin, o'qish oson. O'qishga kirib olgandan keyin hech kim o'qishdan haydalmaydi. Endi mana bermoqchi bo'lgan kvotalar hamchi Umidbek shunaqa qilinganidiki, mana hozir 2 barobarga oshiriladi degan qarorlar chiqaryapti. Ataylab siqib qo'yishganidi-da. Hozirgi paytda bizda masalan bitirayotgan o'quvchilarni hammasi xohlaydi o'qishga kirishi, lekin ular bor yo'q 30-40% o'qishga kirish imkoniyatiga ega bo'ladi. 70-60% ko'chada qolib ketadi. Natijada bizda masalan osonroq kirish bo'lgan, hatto masalan rus tilini yaxshi bilmasa ham Ukrainaga boradi, Belarusiyaga boradi, Rossiyaga boradi. Masalan o'qishga to'g'ri qabul qiladi, dastlab tilni o'rgatadi, keyingilarda masalan asosiy mutaxassisga kirishib ketaveradi. Ularda asosiy elementi mana boshqa davlatlarda ham o'qish ingliz tilida bo'ladigan bo'lsa, ingliz tilini 3 ga bilsa, 3 ga bilsa bo'ldi, o'qishga qabul qiladi, kontraktni to'laydi. Agarda o'zlashtira olmasa, o'qishdan qoldirib yuboradi, keyingi yana kontraktni to'lab, yana o'qishni davom ettiradi. 100 yil ham o'qishi. Ya'ni bizda kvota rejimida mana yaqinda yangilik bo'ldi. Kvota rejimi keyingi yildan olib tashlanadi deyilgan fikr boryapti hozir. Shu bo'yicha ish ketyapti. Ish ketyapti. Agar kvota olib tashlanadigan bo'lsa, bu masala o'z-o'zidan yo'qolib ketadi. Hech kim o'qishga kirib bermaydi. Lekin bizda kvota masalasi saqlanib qolar ekan. Bu narsaga harakat har doim bo'ladi. Chunki hamma o'zining farzandini o'qishga buyur kirishini xohlaydi. Endi bizning asli asosiy mavzuyimiz qotillik. Bunga hozir to'xtalamiz, lekin qotil bitta odamni o'ldirsa, ta'lim tizimidagi korrupsiya millatning kelajagini barbod qilishga qaratilgan. Bir guruh odam boyidi, lekin millat kambag'al bo'lib orqada qolib ketaveradi. Endi yana bitta masala, bunga ham to'xtalmasak bo'lmaydi. Ertalabdan beri bizni tahririyatimizga munosabatga yuzlab qo'ng'iroqlar bo'ldi. Bir katta qo'rg'onlik qizdi. Men o'zim videosini ko'rib juda ham hayron qoldim. Men bu oldin chet elda sodir bo'lgan dedim. Bunaqa harakat ko'chada, jamoat tartibini buzib, bepisandlik, behayolik qandaydir bir jazava bilan bo'lishini men tasavvur qila olmadim. Shunga ayollarimizdan ham bir munosabat so'rab qo'yaylik, keyin gap o'tamiz. Marhamat. Bir qisqacha. Thank you.
savurumga sig'dira olmayman. Yo, buni qarang, bu men oldin chet elda deb o'yladim. O'zimizga bog'liq chunki mana jinoyat. Boshlanishi mana shu. Ertaga shu bir qotillik qiladi yoki yuziga kelibdi haydovchilar to'xtab bu qizga qarab ko'chada yo'l harakati bu huquqiy nuqtai nazardan qanday baholanadi? Men endi o'zbek qizi, o'zbek ayoli deyishga osilmayman. Marhamat, ayollarimizdan bir xotin-qizlar qo'mitasidan vakillar bormi? Shunga bir munosabat bildiradigan bir ona sifatida, opa sifatida. Marhamat. Mana shu munosabat yo'qligi odamlar nihoyatda loq. Birov to'xta demayapti, opaxon. Mana nimaga kerak? Munosabat nimaga kerak? Haligi nima deydi? U jazolanmasligini bilyapti-da. Tavba qildim, bundan keyin odam bu qizlar haqida ham munosabatingiz o'zgarib qoladi. Marhamat. Zinat mahalla xotin-qizlar bilan ishlash hamda oilalarda ma'naviy axloqiy qadriyatlarni mustahkamlash bo'yicha mutaxassis Dilorom Sotivaldiyeva bo'laman. Haqiqatan hozir bu holatni ko'rib, o'zim ham bir ayanchli ahvolga tushib qoldim-da. Bizani o'zbek ayollarimizni, o'zbek qizlarimizni tarbiyalayotgan ota-onalar shunday bir ulug' zotlarki, bizani ajdodlarimiz ulug'ki, ularning oldida bizani bu qilayotgan ishlarimiz juda ham uyatli. Haqiqatan ham bizda qonun ustuvor bo'lmasa ekan, mana shunday holatlar ro'y beraveradi. Men shuni aytgan bo'lardimki, birinchi o'rinda mana shunday qizlarni ko'rgan, bilgan har bir inson o'zini fikrini aytish kerak. O'sha ko'chada kerak bo'lsa to'xtatib olib aytish kerak edi. Ikkinchi o'rinda aytadigan bo'lsam, qarang-da, avvalgi paytda biz masalan yosh bo'lgan paytimizda kechqurun uyga borardik-da, shu ota-onamizga o'zimizni har kun qilgan ishimizni hisobatini berardik. Mana shu qizni ko'rib aytamanki, kechqurun borib o'zini ko'chada shunday ahvolda yurganligini hisobat bermaydi bu. Qarang, ha, haqiqatan ham shunday yurganligini ayta olarmikan? Bu juda xunuk holatda. Haqiqatan ham bularga men o'zimning fikrimni aytadigan bo'lsam, bularga qonuniy bir jazo berilishini xohlayman. Qonuniy jazo berildi opa, ma'muriy javobgarlikka tortildi, bo'ldi, boshqa jazo bera olmaymiz. Buni ongini o'zgartirishimiz kerak-ku. Otasi bordir, onasi bordir, akasi, ukasi, amakisi bordir. To'g'ri, birinchi o'rinda bilasizmi, baribir oilada tarbiya topgan qiz bo'lish kerak edi. Ana undan keyin haqiqatan ham o'sha o'qishi qolaversa mahalla ko'y hammamiz birga bunaqa qizlarni tarbiya qilishimiz kerak. Men siz mahallada tarbiya topgan deyapsiz. Mahallada lavozimingiz nima sizni? Mutaxassis. Xotin-qizlar bilan ishlash mutaxassisi. Demakki, qarang, siz tarbiya topgan deyapsiz-da, sizning vazifangiz xotin-qizlar bilan ishlash, to'g'rimi? De, hozir o'rtadachi nistikovka paydo bo'lyapti-da. Ya'ni kim? Shu ayollarga men yordam berishimiz kerak. Oilasi tarbiya topgan, topmagani bor. Sharoit taqozosi bilan shunaqa bo'libdiki, oilasining iloji yo'q, yoki oilada otasi yo'q, yoki onasi yo'q, shunaqa. Siz mahallangiz misolida aytib bera olasizmi? Aynan nima qilyapsiz mana shunaqa? Nima chora ko'ryapsiz? Masalan, o'tirib, kelinglar bugun mana ochiq muloqotda aniq tifilam emas, bir haqiqiy dildan gaplashinglar. Okey, mana nima masalan chora ko'rgan bo'lardingiz? O'zingizni ayol sifatingizda, mutaxassis sifatingizda. Agar bo'lmasa, birlashinglar. Qaysi tumandan sizning xotin-qizlar? Men Sergeli tumanidanman. Qarang, biz mahallada ham bitta ayolimiz, shunaqangi bir azgina. Opaningni eshitdinglar hozir? Azgina jinoyatchilikka yo'l qo'yib qo'ydi. Ya'ni nima deydi? Birovni aldash yo'li bilan o'sha pul olgan. Lekin qarang, o'sha ayolni biz shunday ish qildiki, tadbirkorlikka tortdik. O'sha kredit asosida sekinasta tikuvchilikka yo'l ochildi va shu ish qilishga o'zi yo'l bog'ladi, bel bog'ladi. O'shaning uchun haqiqatan ham ha, nima deydi? O'sha mahallalarda aniq bir ish boshlash kerak edi. Ana shu ayol bilan birga ishlab, ularni ish bilan ta'minlash kerak bo'ladi. Bunday-da, bu har birta mana ko'chada yurganga bir kredit olib bir mundo, Bobur aka. Kredit olib berib bularni har birtasiga, bular birinchidan tarbiya haqidagi bu tarbiya ko'rmagan o'zi. Oilada ham tarbiya ko'rmagan, mahallada ham birinchidan. Ikkinchidan, men aytdim-ku, biz faqat o'zimiz sohamizni himoya qilavermaylik-da. Mahallaning huquqi yo'q, bunga hech qanday chora ko'ra olmaydi. Nari borsa chaqirib majlis qilish mumkin. Ha? Boshqa nima chora ko'radi u? Hozir Nurali aytdi, bunga ma'muriy chora ko'r, nima ma'muriy chora? Yo'l harakat qoidasi buzgani uchun jarima qo'llangan. Bu ertaga bundan battarini ham qilaveradi. Biz nima qilishimiz kerak? Nazarimda hali korrupsiya haqidagi gaplarni aytmoqchi edim o'zi. Qonunni kuchaytirish kerak. Korrupsiyaga biz bir eslaylik, 90-yil yillarida boshida mashina o'g'irlash urchib ketuvdi. Keskin jazo chorasi ko'tarildi-da, 20-25 yil bo'lgandan keyin mashina o'g'irlik barham topdi.
biz korrupsiya deb qonunni shunday qo'yishimiz kerakki, hozirgidek 8 yil berib 2 ta narsani chiqib ketmaslik kerakda. 20 yil, 30 yil qat'iy jazo chorasini kuchaytirish kerak korrupsiyaga. Va mana bunaqa tarbiyasizlar bor-ku, buni ko'ryapti. Bu Bobur aka to'g'ri aytdi, boshqalarimizni zaharlaydi. Dushmanimiz loqaytligimizda qancha bu shaharda aylanib yuribdi, qancha odam ko'ryapti. Hech kim to'xtab sen nima qilyapsan degani yo'q. Desa ham bosh baloga qoladi. Shantaj qiladigan bo'ldi bular hozir, desa ham. Demak, bularga nisbatan ham biz qonunimizga o'zgartirishlar kiritishimiz kerak. O'rtoq deputatlar. Qonunimizga o'zgartirish kiritishimiz kerak. Jazoni qat'iylashtirishimiz kerak. Huquqiy bir boshqa mamlakatda u juda qattiq jazoga tortiladi. Jazoni kuchaytirishimiz kerak. Hurmat qilgan holda shuni aytishim mumkinki, jazoni kuchaytirib o'rgandan natija bo'lmaydi, chunki jinoyatni qilayotgan odam jazodan qo'rqmagani uchun qiladi. Uni kuchaytirib yorsak, hadib kuchaytirib yorsak, qatkab qora boramiz. Bu yerda meni fikrimcha aynan mahalla masalasida jamoatchilikni kuchini ko'paytirish kerak. Ya'ni mahallani idorasida biz ko'p ishlaymiz. Mahallani idorasida mahallani raisi bo'ladi, uni yordamchilari bo'ladi, 4 ta 5 ta. Ular darhaqiqat siz aytganingizdek kuchi yetmaydi. Lekin o'sha mahallada obro'li, salohiyatli odamlar borki, ularning fikriga qarab butun mahalla yashaydi. Mahalla raisidan ko'ra ularning obro'si kuchli. O'sha yerda oshlar bo'ladi, boshqa bo'ladi, hamma bir-biri bilan fikr almashadi. Mo'ysapitlar bor. Ularning fikrini, ular jamoatchilikni yig'ib turib, shular orqali ta'sir o'tkazish kerak. Men aytaman, ko'p narsani biz mutasaddilarga to'nkab qo'yibmiz, qaysidir bir tashkilotlarga to'nkab qo'yibmiz. Islohotni o'zimizdan boshlaydik. Har bitta narsaga islohotni aynan o'zimizdan boshlaydik, o'shanda rivojlanish bo'ladi. Men bu narsani Janubiy Koreyaga borganimda 50 yil davomida juda rivojlanib ketgan. 45-yilda ikkita shimoliy bilan Janubiy Koreya bir-biri bilan urushib, yer bilan tekis bir tekis bo'lgan. Keyin 50 yil ichida eng rivojlangan davlat ichiga qo'shilib olgan. Men buni sababini so'raganimda aytganidiki, har bir inson o'zi uchun o'zini ustida islohot qilib, o'zi uchun ishlagan. Shu islohotni atrofidagilarga targ'ibot qilgan. Bir kishi 5 kishiga, bir kishi 25 kishiga shuni oqibatida butun davlat yengilangan, fikrlashi boshqasi yengilangan. Sizga men ozgina qo'shilmayman, uzr qo'yganlardan so'ragan holda. Sababi mana qasdi reyting bo'yicha qanaqa qilasiz? Men bu sochi gapiga kirishim, meni hech kim majburlamagan o'tdi. Uni gapiga kirish ham, kirmasdi ham hech kim majburlamaydi. Mahallaning obro'li insoni. Misol uchun oldiga keladi desangiz, kimsiz deydi. O'zingizning bolalaringiz bor, o'zingizning bolalaringizga javob bering deydi. Men o'zimni ota-onam bergan tarbiya bo'yicha yashayman. Yo ota-onam hayot, yo ota-onam o'tib ketgan. Siz meni berib boqmayapsiz deydi. Mayli, mahallada obro'yingiz bor dedi. Menga nima aloqangiz bor deydi. Men shu tartibda aytgan bo'lardimki, jazoni kuchaytirish deganiga men juda qo'shilaman. Sababi jazo kuchaymas ekan. Odamlar biladi. Juda agar bo'sh qovoradigan bo'lsa, tizgini tushib ketadigan bo'lsa, noto'g'ri fikrlidan insonlar uchun bu. Bu narsa ildizini 40 bo'lmaydi bu narsani. Jazoni kuchaytirish kerak. Avvalgi ko'rsatuvlarda bir taklif bildirdim men, mana shu internetga qo'ya, dunyo ko'ryapti-da buni. Yo, o'zi qo'ygan-da. Yo, bu o'zbek ekan deyapti. Bush millat shunaqa millat ekan. Biz yomon narsalarni qo'yamiz internetga va mana shuni qo'ygan uchun ham alohida jazoni kuchaytirish kerak. Biz internetda birovni haqorat qilamiz, so'kamiz. O'tadi. Mana hozir studentni to'g'risiga gapirdim. Korrupsiyada o'tadi. Jinmin Jibao degan gazeta bor, anaqasini ko'rib turamiz. Nepasiyasi o'sha yerda rus tilida perevodi bo'ladi. Korrupsiya qildimi, sud hukm chiqardimi, shart otadi. Xitoyda oddiy misol sitati yana keltirilyapti, gazetadan xronik keltirilyapti. Ikkita erkak kishi Xitoy restoranda urushib chiqdi, tepaga politsiyani hurmatini, qonun ustuvorligini bilgan ekan, ko'chada urush janjal qilganda politsiya oldiga kelganda, politsiyani oldida tiz cho'kib, kechirim so'rab, yig'lab, duo-tuvo qilib, meni kechiringlar degan bo'ladi. Mana ularni jazoni oqibati. Biz ham shunga jazoni kuchaytirish kerak. Bularni haydovchilik guvohnomasi yo'q ekan. Bular yo'lda harakatlanayapti. Bular ham to'g'ri aytayapti. Xaspo'shlanib ketadimi yo qat'iy bular qonuniy jazoga tortiladimi? Yo'l harakati qoidasini buzganligi uchun. Qonunchiligimizda O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksimizda tegishli moddalar har bitta shaxsni harakati uchun tegishli moddalar belgilab qo'yilganda, agar huquqbuzarlik sodir etilsa qora javobgarlikka tortilish shart. Bu bizning prinsipimiz. Bu yerda masalan avtomashinani hujjatsiz boshqarishi bo'yicha alohida javobgarlik belgilangan. Shuningdek, mana bu o'yinga tushayotgan video tasvirga tushib qolgan qizni xatti-harakatlar, agar uyatsiz buzuq harakatlar topiladigan bo'lsa, u bo'yicha ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks 183 moddasida mayda bezorilik alohida javobgarlik belgilangan. Hammasi bizning qonunimizda tartibga solingan. Lekin agar bu yerda mana shunda kimdir video tasvirga tushirib,
ijtimoiy tarmoqqa joylamaganda biz shundan bexabar bo'lishimiz mumkin edi. Ya'ni huquqni muhofaza qiluvchi endi o'zlari organlar mashinaning yonida hech kim yurmagan bo'lsa kerak. Men demoqchi bo'lganim, u huquqbuzarlik sodir etilgan bizga aniqlandi, unga chora albatta ko'riladi. Yana o'sha boyagi yuqoridagi gapimga qaytaman, mana shu xalqni faol bo'lishi, fuqarolarimizni faol bo'lishi, har birta huquqbuzarlik haqida vaqtida xabar berishi ularga tegishli tartibda vaqtida chora ko'rilishiga sabab bo'ladi. U javobgarliklar hammasi belgilangan. Endi bunaqa holatlarga befarq bo'lsak, bular ko'payib ketsa nima bo'ladi? Bu holatga o'zimizni kamtar, hayoli, iboli qizlarimiz bir chekkada turtilib ketmaydimi? Biz befarq bo'lmasligimiz kerak. Aynan shu fikrda aytmoqchiman-da men. Biz gapirsiz, gapir bo'ldi. Marhamat, marhamat. Yo, gapirsinlar oxirigacha. Befarq bo'lmasligimiz kerak. Har birta holatga ziyraklik bilan yondashib, huquqiy ongimiz yuqori bo'lsa, har birta holat agar biron-bir holat aniqlandimi, o'shani vaqtida xabar bersa, unga javobgarlik ko'riladi. Bobur aka sizga qarshi fikr bildirsa. Qarshi fikr bildiraman. Ya'ni bu masala tushunarli. Bu odam sog' bo'lmasa kerak bu masalada. Endi aytyapsiz mana jamoatchilik befarq bo'lmasligi kerak. Men ham xuddi shunaqa fikrdaman, lekin mahalla miqyosida, men aytgan miqyosda bu ishlaydi. Lekin hamma global masshtabda ishlamaydi. Men sizlarga tushuntirib beraman sababini. Amerikada biror odam uyingizga mehmonga kelsa, birga o'tirib ichkilik ichsa, spirtli ichimlik ichsa, mashina qaydab ketayotganda aytar ekan. Baraka topkur, mashina qaydama. Sen hozir avariyaga uchraysan yoki birovga bosib ketasan deb aytar ekan birinchi. Yo'q deb o'zini bilganini qiladigan bo'lsa, ketidan telefonda olib politsiyaga ma'lumot berar ekan. Mana mana shu odam. Mana shu raqamli mashinani haydovchisi spirtli ichimlik iste'mol qilgan. Spirtli ichimlik iste'mol qilgan shu odamga chora ko'ringlar deb aytar ekan. Bu sotqinlikka kirmasa ham. Grajdanlik burchi bu. Lekin bizada shunaqa qaraladimi? Xiyonat sifatida qaraymiz-ku endi bu yaqin do'stimiz. Mentalitetimizni ham hisobga olish inobatda. Mana shu narsani qarab o'zbekona lutf, o'zbekona mentalitet deydi. Shu o'zbekona mentalitetga to'g'ri keladi mana shu qizimizni shu xatti harakat. Yo'q, shuning uchun oldin qonun bo'lmagan-ku, qonunni kuchaytirish kerak. Shuning uchun Quddus aka, men aytaman. Uyalgan, xudodan qo'rqqan qizlar, ayollar. Shuning uchun qonunni biz kuchaytirishimiz kerak. Mana qarang, mana remen oddiy misol, remen taqishga qonun kuchaytirildi. Demakki, narushitlar, ya'ni qoida buzuvchilar soni kamaydi. Ko'chaga misol uchun ana qilib o'rnatildi, svetoforli kamera o'rnatildi, tartib joyiga tushyapti. Demakki, buni ham agar biz kuchaytirsa, tegishli choralarni, ta'sirchan chorasini qonun doirasida kuchaytirsa, bu narsa kamayadi, o'z-o'zidan kamayadi. Men yana ayollarga murojaat qilmoqchiman-da, juda achinarlida chet elda nima deydi, kikima adashib ketmay, o'shanaqa o'yin tush bo'lsa, qizlarimiz endi ko'chada o'ynab yuribdi-da. A biz boshqalarga nima deymiz? O'zbek ayoli, sharm hayoli, oqila, erkaklarga bir oldida o'zini kamtar tutadigan desa, buni ko'rgandan keyin menimcha ko'p erkaklar qo'rqib qoldi. Marhamat Elbek, nima munosabat? Marhamat. Aytmoqchi edimki, birinchi ko'p savollar bo'ldi, bizning sohamiz o'zimiz tinganchi bo'yicha avvalgisi hozir bu holatda albatta nafaqat bitta hozirning hujjatsiz qaytarish, hozir to'g'ri gapirib o'tdilar, qo'shlardim. Ya'ni hozir bizda oddiy ichkanni ko'ra turib, insonni huquqbuzarlik qilmaslikka oldindan bir-birini ogohlantirish, nafaqat bu balki huquqimizni qo'ruvchi organlardan kelib chiqib, balki o'zining tushunchasidan, o'zining ongidan kelib chiqib, bu narsa oldin olinadigan bo'lsa, bu har qanday huquqimizni qo'ruvchi organlar tomonidan olib borilgan profilaktikadan juda samaraliroq bo'ladi. Albatta bu yerda hozir turganda nafaqatgina bu chora ko'riladiki, balki uni hujjatlarsiz avtomashina haydaganiga, balki uni bu yerda jamoat tartibini buzish holatlari bor. Bu yerda ya'ni yo'l harakati xavfsizligini buzish, ya'ni inson hayoti hozirgi kunda kapotdagi qizimiz, balki bu yerda hozir boshqa bir huquqbuzarlik bo'yicha o'tayotgandir o'zi, lekin u ham hozir agar biror yo'l harakati qurbon bo'lishi mumkin. Biz jabr, ya'ni bu o'zi bizni bo'lajak hozir jabrlanuvchimiz bo'lib qolishi mumkin. Bu holatlar bo'yicha shoferga, shu haydovchiga va shuningdek agar haydovchi hujjatlarsiz avtomashina o'tirgan bo'lsa, albatta avtomashina egasiga, ya'ni hujjatsiz yo'l qo'yib haydashga yo'l qo'yib bergani uchun avtomashina egasiga ham chora ko'rish ta'minlanadi. Endi boshqa yana bir aytmoqchi edim, jazo choralarini ko'tarilish masalalarida juda ko'p fikr bildirdi. Birinchi o'rinda aytmoqchimanki, bizning qonunchiligimiz aynan shu jinoyat qonunchiligi, jinoyat protsessual qonunchiligi bu bizda maqsad, ularning asosiy maqsadi prinsiplari ham shaxslarni, jinoyatchilarni jazolash emas, ularni tarbiyalashdan iborat qilib tushirilgan. Ularning asosiy maqsadi tarbiyalash deb belgilangan. Ya'ni biz har birta birinchi marta jinoyat sodir qilgan shaxsni ham juda og'ir jazo bilan uni biz tarbiyalash har doim maqsadiga erisha olmaymiz.
Çünkü her daim ham kim koşulmasın bu yapılar yani kançalık ağır oksik yok. Sahibi bilemez ki ne için o da ağır cinayet kılıp. Yüzde köp müddetlerine kamalıp çıkan kayıttan cinayet olarak yiyen şahsından koruyalım. Düzelmeye diyen düzelmeye. Düzelmeye diyen var. Birlikimiz düzelmesi kendi. Tayvan kütü üçü bağlı. Çünkü tasarım benim fikrim. Düzelmeye diyen de bizim taşak koşulumuz gerekmez. Biz bitti hazır asosyon her bitti mayla. Selektör daha da rahmanızı yaptılar ki yani cinayet akıbatı bulamaz. Kelgüsü de onu bertaraf şerayetlerini şerayetlerini organize ediyorlar. Şimdi de hazır konuda şu yosunda biz şerayetlerini organize hazır haberler var. Ahırı küçülden beri hukumatçı organlar tüpten takamınlaştırılıyordu. Milisya, prokuratura, hemen organlarımız. Yani uyum da şu kanunçiliğimizdeki boşluklar diyemiz bulan. Yani uzat kanunçilik dizimizi kayıtta korup çıkışı boyunca haberler var. Hazır konuda konsepsiye kabul kolonya personel tutamazdan. Yani bu cinayet de cinayet prosesi kanunçiliğinin takamınlaştırış konsepsiyesi. Hazır ki 2 yıl içinde bütün cinayet prosesi kodeksi, cinayet kodeksimiz, cinayet prosesi kodeksimiz kayıtta korulup çıkıp ular qaytada yangi qabul qilinishi belgilandi. Ularda hozirgi kunda hamma komissiyalar tuzilgan bo'lib, hamma davlat organlari, nodavlat tashkilotlar, jamoatchilik organlari qatnashib o'z fikrlarini bildiryapti. Va bunda asosiy e'tibor yana xorijiy tajribaga ham qaratildi. Ko'p xorijdan misollar keltirishdi. Endi Xitoyda bu bor gap. Shu endi xorij tajribasidan kelib chiqib aytmoqchimanki, har doim ham jazoni og'irlashtirish yetarli biz ular o'ylagandek samara bermagan. Ya'ni bunda birinchi o'rinda tarbiyalashdan kelib chiqilgan. Biz bitta hozir bu jarima ko'p, bu jarima kam deb ayta olmaymiz. Sababi har bir holat individual. Qaysidir jarima qaysidir shaxs uchun ko'p bo'lishi mumkin. Qaysidir jarima qaysidir shaxs uchun kam bo'lib tuyulishi mumkin. Shunda biz aytmoqchimanki, bunda asosiy holat individual yondashishga har bir holat. Ya'ni hozir aytayotgan gapingizda Uglavniy kodeksda bir xil bo'lsa-da yo jinoyatni. Men bilaman, birinchi marta bo'yapti. Demak, men shu jinoyatni takror sodir qilishim mumkin bo'lib qolyapti-da. Hozir shunga yo'l ochilmoqchi bo'lyapti. Siz shunaqa tushuntirib olasizmi? To'g'ri tushunyapman? Tushunmoqchi emasman. Bu albatta bilasizki, har bir u ma'muriy huquqbuzarlik bo'lsin, jinoiy huquqbuzarlik bo'lsin, har bir moddaning sanksiyasida qanchadan qancha darajagacha jazo belgilangan bo'ladi. Ya'ni bu sudyalarimizga olonsa qoladi. Bunda birinchi marta sodir qilgan shaxs, masalan, bu hozir bular yo'g'irlashtiruvchi, yengillashtiruvchi holatlarga qarab baho beradi. Endi sudya. Yana ya'ni jarimadan keyin ham, jazo qo'llangandan keyin ham. Men o'ylaymanki, bularimizni e'tiborsiz qoldirishimiz kerak emas. Rahmat, marhamat. Aytayaptilar, erkinlikni suiiste'mol qilish ham yaxshi emas bu. Erkinlik berildi. Erkinlik. Bunaqa darajada bu ko'chada bir o'zbek qizi, buni boya to'g'ri aytdi Nurali, buni otasi bordir, amakisi bordir, tog'asi bordir. Shulardan uyalmayapti-da, o'zi syomka qilib qo'yapti. Biz oldin yuzini ko'rsatmaysak bu internetda o'zini o'zi qo'yib chiqqan ekan. Sizga shu gapingizga qo'shilgan bo'lardim. Men aytmoqchimanki, bu yerda sabab shart-sharoitni o'rgangan bo'lsak, yana bir ko'p kurslarda o'zingizni taklif etasiz. Ya'ni o'sha ommaviy madaniyatga borib taqaladiki, ya'ni bu qizlar hozir bu yerda hech qanday jarimadan qo'rqish yoki huquq-huquq organlardan qo'rqishdan kelib chiqib ish qilmayapti. O'zini o'zi biz tilayotgan oddiy til xalqiga reklama qilish hozir. O'zini o'zi shu yo'l bilan o'zini reklama qilib, ya'ni bu uchun uni tushunchasida bu narsa hozir yaxshi jamiyatni qonunni hurmat qilish haqida gap yo'q. Yo'q, qanaqa oqila qo'llanadi. Chunki endi shunga 10 million so'm jarima solaman deganingizda, 10 million solaman deganingizda bu hayotda bunaqa ish qilmasdi. Qilsa ham Uskiy Krupka ko'chasini boshda yolg'on degasini qilardi. Lekin hozir hammaga ommaviy marhamat, marhamat deylasak. Xabar bo'lmasligiga qonunlarimizda jinoyatni bilmaslik va jinoiy javobgarlikdan qoldirmaydi degan gap bor, lekin hozirgi kunda bu hamma jinoyatchi jazoni qanchalik miqdorini boshqadan kelib chiqib qilmaydi hech qachon asosiy holatlarda. Bu ular hozir o'zi tutdan balki tushunchasi yetmaganligidan. Balki bu shu atrofidagi mayda yig'ilgan o'sha mayda guruh ta'sirida boshqa tushunchasi kuchli. Marhamat, marhamat deylasak. Sizlarni intervyu olish imkoni bo'lsa, hozir so'rasangiz, bu meni huquqim deydi. Shaxsiy huquqimga daxl qilyapsan deydi. Mana shu tushunchasi bobur aka. Marhamat. Bildirmoqchi edim. Marhamat. Ilyosxon Azizov, Mirobod tuman deputatiman. Marhamat. Bu hozirgi bo'layotgan mana shu muzokaralar, mana shu hozirgi gapirilayotgan bahsda bir qo'shimcha qilmoqchi edimki, bu yerdagi hozirgi bo'layotgan fikrlardan eng asosiysi bir tomondan aytaylik, qonunchilikni kuchaytirish kerak va jazoni kuchaytirish kerak deyapsizlar, bir tomondan aytilyapti, profilaktik ishlarni olib borish kerak. Men o'rtasini tanlardim, nimagaki? Chunki politsiyaskiy obshchество, ya'ni jamoatlik faqat politsiyaskiy qilib hamma yodami, hamma tomonlama jazolashni kuchaytirib, faqat shu bilan shug'ullanish bu noto'g'ri. Yevropada rehab centerlar deydi, ya'ni reabilitatsiya qiladigan centerlar ochilgan. Ya'ni mana shunaqa har xil aytiladi, yoshlar orasidagi bo'layotgan qonunbuzarchilik, haligi aytiladiki, jinoyatchilik anaqa qiladigan bo'lsa, faqatgina uni qamab emas, balki uni tarbiyalab, odamlarni shu jamoatga to'g'ri bir tarbiya qilib olib kirishni yo'lga qo'yilgan. Yana ikkinchi tarafdan aytmoqchi edimki, bu hozirgi bolalarni hozirgi bu o'zini ko'rsatib Telegramlarga tarqatilgandan keyin xuddi shu agar bunga jazo tartibi qo'llanadigan bo'lsa, xuddi shunaqa qilib hammaga ko'rsatish kerak.
agar mana mana shunaqa qilsang, mana mana bunaqa bo'ladi. Xuddi ana Samarqandda ota-onasini olib chiqib uzr so'ratishdi-ku bolalarni. Ayolni boshiga urib, chelak kiyishganiga. Xuddi shunaqa qilib, buni ham premyerni qilib javob qilib, javob anaqasini videosini tarqatish kerak, tarqatish kerak. Xuddi shunaqa informatsion agar misol uchun qarshilik bo'ladigan bo'lsa, ma'lumotda, axborotda qarshilik bo'ladigan bo'lsa, hamma uchun bu bir deylik, premyer bo'lib turadi-da. Misol bo'lib. Misol bo'ladi, ibrat bo'ladi boshqalar uchun. Xuddi shu narsani qilish kerak. Oldin bahslashdik, hozir kerakmi, kerak emasmi? Bu lekin juda yomon belgi. Bu juda tez urf bo'lib ketishi mumkin. To'g'ri, to'g'ri. Ko'chada o'ynash. Keskin shu narsani joyini, yonaqasini, chorasini ko'rish kerak va ommaga olib chiqib ko'rsatish kerak. Mana shunaqa narsa bizani jamoatni qabul qilmaydi. Yarim oshkoralik. Bu любой farzand, xoh erkakdir, xoh qizdir, tarbiya masalasi qiyin. Faqat jo'ski chora bilan ushlash kerak. Bekorga ota-bolalarimizda maktabda qilinganda tayoq boshiga tushirib dars o'rgatishmagan. Bekorga. Jinoyatda ham o'zini urvini bordi, shunga qarab turib, o'shanga qarab turib ko'rinadi. Birdaniga misol uchun yomon chora ko'ra olmaysiz. Holat bo'yicha hozir chet elga chiqib ketsa, mayli bahs bo'lsin dedik-ku. Chiroyli o'zbek ayoli to'g'risida nima fikr bo'ladi? Misol uchun chet el davlatlarida vatanimizni muhtaram prezidentimiz chet elga chiqib Fransiyaga mana yaqinda qancha davlatlarga Yevropaga boryapti va hamjihatni tiklayotgan paytda manaqa holatni ko'rsatib turib hozir davlatni o'shanga keskin bu narsani kritika qilib turib bu narsani chorasini qo'llatib bu narsani jamoatchilik orqali butun ommaga ko'rsatish kerak. Bu narsa bizani davlatda bizani deylik mamlakatda qabul qilinmaydi deb. Mazkur masalani mana sababini ko'radigan bo'lsak, sababi bu yerda unga jazoni og'ir belgilanmaganligi bu qilmishni sodir etilishiga sabab bo'lmagan. To'g'ri, domla to'g'ri gapiribsiz. Rahmat. Ikkinchisi, bu masala o'sha qilmishni sharoiti o'sha qizni, o'sha bolani ota-onasi unga masalan mashinasini bergan pravasi bo'lmasa ham, sal erkalatib katta qilgan yoki qizni masalan oladigan bo'lsak otasi yoki onasi uyda bo'lmasligi mumkin yoki bo'lmasa umuman u buvisini qo'lda tarbiya ko'rayotgan bo'lishi mumkin. Chet elda ishlayotgan bo'lishi mumkin. Sharoit, ya'ni o'sha qizga shunaqa qilib yurishga sharoit bor. Bunga masalan o'sha mahalladagi jamoatchilik yoki qo'shnilar yoki boshqa shaxslar maktabdagilar shu holatni biladi, lekin bunga ochiqchasiga ko'zimgan. Bu o'sha qilmishni aynan sharoiti. Biz bunga qarang. Hozir javobgarlikni ham oshiramiz. Oshirgan bilan lekin baribir ushbu qilmishni sababini bartaraf qila olmaymiz. Chunki ma'naviy masala demoqchisiz, axloqiy. Bu mana bizada din tarafda olib qaraydigan bo'lsak ham, milliy qadriyatlarimizni o'zimizda olib qaraydigan bo'lsak ham, ikkalasiga ham bu mos kelmaydi. Bu masalan yillar davomida masalan o'sha qadriyatlarimizdagi salbiy tarafga o'zgarish bo'lganligidan o'sha yoshlarimizga biz yetkazib bera olmayapmizmi yoki ular olmayaptimi shu narsani? Oddiy beramiz, me'yordan oshuvchi. Kerak bo'lsa mana salom berish degan narsa yo'q ekan. O'zbekiston telekanalida e'lonlar vaqti ekan, vaqtimiz endi bizada belgilangan. Marhamat, keyin ochiq oshkora muloqotimizni davom ettiramiz. Marhamat. Ya'ni e'tiborsiz qolmadi, oqibatsiz qolmagan degan mazmunda. Oqibatini ko'rsatishimiz kerak, deyapsa har bir narsa. Faqat jarima tashkil qilingan. Efirdamiz, marhamat. Chunki jamoatchilik uyat degan narsa bor-ku, uyat. Oshkoralikka aytildi. Uzr, ya'ni boya hozir aytib o'tdimki, ya'ni huquqimizni qo'ruvchi organlarni hamma yoqdan mayda takomillashtirayotgan, ya'ni bizning hozirgi kunda prokuraturamiz organlaridan matbuot xizmatlari ham yangidan multimedia markazlar tuzildi, xabarlar bor. Undan asosiy maqsad ham shundan edi. Hozir hammamizning gapini bir o'rtalik topaylik deyapmiz. O'rtasini topganlar aytadigan bo'lsak-ki, ya'ni bu jazo sifatidan ham, keyin ommaviy masalan tarbiyalash sifatidan ham bunda o'sha multimedia markazlarimizni hozirda foydalangan holda matbuot ko'rsatamiz. Shularga chora ko'rilishini, birinchi o'rinda bu qonuniy choralar bo'lsa, ikkinchi o'rinda boya siz juda yaxshi aytib o'tdingiz, ya'ni kechirim so'rash, ommaviy masalan joyda chiqib o'zini ko'rsatishi, masalan, jamoat oldidagi muhokamalarni ham olib chiqsak, buni o'sha matbuot xizmatlari ommaga ko'rsatsak, ya'ni qolganlar ham ko'rsinda, buni tushunsin keyin. Har bir holatga, har bir harakatga javob bo'ladi. Demak, jinoyatga jazo muqarrar ekanligini tushunib, nafaqat jazo, balki jamoat ham befarq emasligini murosa. Mana buni qarang endi. Mana bularni qarang. Bu o'sha ana endi bu oldin internetda chet elda bo'ladi deb ko'rardik. Ming afsuski mana bu shafqatsizlik. Mana bu ham buni ham aytilmasdi, sekin-sekin bunaqa narsa go'yoki ana endi O'zbekistonda bo'lganmi, aniqlab qo'yay umid. Marhamat, bo'ldi. Hozir jinoyatni jazoni kuchaytirish haqida gap boryapti. Bitta narsani siz hisob qilinglar. Bu yaxshilikka olib bormaydi buni oldi olib. Bir narsani hisob qilinglar. Shu jinoyatga jazoni kuchaytirilsa, misol uchun 10 yildan 15 yilga oshirilsa,
Buni tagida bir insonni taqdiri yotibdi. 5 yil emas, 1 kun o'tirishni o'ylab ko'rish mumkinmi? Shuning uchun bu yerda huquq masalasida men Xitoyni bizga namuna deb hisoblamasdim. Xitoydan o'rganadigan narsalarimiz bor. Iqtisodni o'rgansak bo'ladi, texnologiyalarni o'rgansak bo'ladi. Lekin huquqiy masalalarda men Xitoyni namuna deb hisoblamasdim. Chunki mana shu qizam o'ziga yarasha huquqqa ega. To'g'ri aytasiz, mening huquqim dedi. Shuning uchun bu yerda endi kameralar masalasida aytasiz. To'g'ri aytasiz. Yo'l qoida harakatlari buzayapti. U o'lim bilan tugashi hech gap emas. Kamera masalasida haqiqatda qoida buzarlik kamaydi. Bu yerda jazoni kuchaytirilgan ahvol bo'lmadi. Chunki xuddi o'sha 300 ming so'm qizilda o'tganiga to'lanardi ilgari ham. 150 ming so'm tezlikni oshirganiga to'lanardi ilgari ham. Hozir faqat nazorat kuchaydi. Ya'ni zamonaviy texnologiyalarni kuchaygani sababli bu pasaydi. Demak, bu yerda bizga nima qilishimiz kerak jinoyatchilikni kamaytirish uchun? Jazoni kuchaytirish kerak emas. Nazorat yo'li bor. Birinchisi zamonaviy texnologiyalarni kuchaytirishimiz kerak. Bekorga men savol berganim yo'q birinchi marta. Ikkinchi jamoatchilikning ta'sirini. Jamoatchilik haqiqatda maslahat qilib biror ta'sir ko'rsatmasa foydasi yo'q. Ta'sirchan choralar, ya'ni televideniyani ishga solib, internetni, matbuot markazlarini ishga solib jamoatchilikni ta'sirchan choralarni kuchaytirishimiz kerak. Mana shundagina faqat maqsad. Uzr bo'laman, bitta narsa aytaman. Xitoynikini hozir aytyapsizki, to'g'ri kelmaydi deysiz. Vaholanki, bu o'ziniki. Men aytmoqchi bo'lgan narsam, umuman tamomila boshqacha narsa. Mana hozir siz aytyapsizki, 10 yilga qamadi, 5 yil qamadi. 5 yil, 10 yilga qamamang. Mana mutasaddil aytyapti, prokuratura xodimlari, ichki ishlar xodimlari aytyapti. Hozir fuqaroni o'ylaylu, sindirmaylu deyapti. Lekin shtraf, jarima to'g'risida gapiraman. Misol uchun, mandaqa holat bo'ldi. 5 million, 500 ming emas, 5 million. 5 million emas, 10 million qilinglar. Biladi, voy baraka topkur, men chiqdim. Mashina nomeri ko'rinmayapti. Jo bo'lmasa, yuzida bor, pasport bo'yicha top keladi. Uyiga shtraf kelsin, 5 million kelsin. Yo'l harakati qoida. Yo'l harakatini bizda. Bu ne to'lki bu, mana bu qiz, mana o'rtada qoyapti. Voyaga yetmagan. Bularga emas, ota-onasiga kelsin. Chunki ota-onalasi bularni 16 18 ga to'lmagan tarbiya ota-onasining zimmasida bularni. Endi Bekzod aka, ongi o'zgarmagan odamga 100 million jarima qilsangiz, uni ongi o'zgarmaydi. Ongini o'zgartirmasak maqsadga erisha olmaymiz. Bir marta pul to'lab ko'rsin, ota-onasi ongi o'zgarayotganini juda yaxshi his qiladi keyin. Keyin menimcha bu bunga men qo'shilmayman, chunki hozirgi internetda juda ham shu mana shu narsalar bo'yicha absurdiy, ya'ni mulohazalar ko'p bo'yapti. Nimaga qo'shilmayotgan sababi, nima puling bo'lsa hamma narsa mumkin degan bo'lib qoladimi? Yo'q. Unaqa bo'lish kerak emas. Bu yerda ta'sirchan haligi boshqa richaglarni qo'llash kerak. Keyin yana bitta narsa, korrupsiya masalasi bo'yicha ham hali gapirganmizdi. Koreyani gapirdinglar, Xitoy gapirdinglar, lekin har doim odamlarni otyapti. Koreyada oxirgi 3 ta prezidenti impeachment bo'ldi oxirgi ayol. Keyin oldingi 3 tasi ishdan ketgandan keyin yana haligi jinoiy anaqa jazo ko'ryapti. Ya'ni bu narsa bilan har doim bu bilan kurashib boriladi. Bu bir kunda qilib anaqa bo'lmaydi, hal bo'ladigan narsa emas bu. Lekin bu yerda haligi aytilgan richaklarni joyiga qo'yib turib, ommani ishlatish kerak, bu yerda ommaviy axborot vositalarini ishlatish kerak, qo'llash kerak. Bu yerda hammaga ko'rsatish kerak primer qilib. Bu narsa to'g'ri. Marhamat, tomonlar fikrlarda eshitdik, marhamat. Nima fikrda ko'rsatasiz? Deputatimizning fikrlariga qo'shilaman. Albatta, eng asosiy richak bu yaxshigina jazolash, cho'mchakka urish. Bu Amerikani misolida ham bor. Amerika ham o'ylab oxiri shunga kelganki, nimadir mana shu mayda jinoyatni mushli qilib cho'mchakka ursagina odamlar to'xtaydi. 3-4 marta to'laydi, undan keyin to'xtaydi. Boshqa iloji yo'q. Boshqa ilojini topmagan Amerika deydi davlat, boshqa ilojini topmagan. Yana bitta fikr aytishi mumkin hozir. Jamoatchilik deydi, o'tib ketadi. Keyin yana bitta narsa bizda qulob bo'lib ketayotgan narsa. Pul beradigan bo'lsa, oilada yaqinlari ota-onasi beradi. Oilada Bobur aka, oilada diniy tarbiya yo'q bo'lib ketyapti har bir oilada. Ana shu narsani qaytarishimiz kerak. Biz shuncha yil sovet paytida yashadik, xudoni yo'q qildi. Din yo'q bo'lib ketdi, undan keyin yana bir anaqa nimalar keldi, namoz o'qiganini, o'ranganini ketiga tushishdi, boshqa qilishdi. Hattoki mahallalar ham shu yaqin 2-3 yil oldin ham hijob o'rab chiqsa, hijobingni kech derdi. Lekin ochuv yurganlarga kiyinib ol demasdi. Mahalla oqsoqollari ham shu narsaga kelib qolgan edik. Ana o'sha diniy tarbiyani qaytarsak, mana mamlakat axloqiy narsalar ham kamroq bo'ladi. Rahmat sizga. Diniy ma'rifat. Oilada diniy tarbiya. Men qo'shimcha qilmoqchi edim. Men o'zim Amerikada 1 yil yashaganman-da. Amerikada yashagan odamsa aytaman, politsiyaviy rejim yaxshi emas.
Amerika'da polisiyeskir rejim. Yani silahı strukturaya çirişçür kop parlamoçu bir oralıyım. Bu narsa her daim yaşlıya yapkemeyim. Amerika'da halet, ben bir yıl yaşa gelirim için etmem de, bu ettiği halet, fakat kuş bulan, fakat silahı riçak bulan, halka bulmuyordu. Başka devletle, kom milletle, Amerika'ya mücde mürekkep, halikler. Bu başka nasıl? Bize Uzbekistan hakkında yapmayalım. Korup Uzbekçe yapmayalım. Korsatımız Uzbekistan. Aralaştırmasından. Hop, şimdi bizden tamaşabeyim, bizden misal alalım. Hatırlık mağazıya misal fikir bildirelim şu meselede. Kudüs'e ruhsat verirseniz de, hani muhakeme kılıyemiz, cezanı küçüğe etirelik diyemiz. Yok, taklif. Ne madir deyiş gerek ki? Ahirgi yıllarda biz insan hukuklarını juda keragidan ortiq bayroq qilib ko'tarib yubordik. Konstitutsiyamizdagi fuqarolarning burchlari haqida unutib qo'yamiz. To'g'ri, insonning huquqi bor, lekin meni huquqim boshqa huquq boshqa shaxsni huquqini chegarasigacha, jamiyat manfaatini chegarasigacha va davlat manfaatini chegarasigacha ekanligini fuqarolarimizning ongiga yetkizmas ekanmiz, jazoni 5 milyard qilib qo'ysangiz ham bo'ladi bu narsa. Kechirim so'ratsangiz ham bo'ladi bu narsa. Insonning ongida jamiyatni huquqini men shu xatti-harakatlarim bilan paymol qilayotganligimni tushunib yetmasam, ertaga yalang'och chiqib o'nga tushadi. Ha, unaqalari ham bor. Unaqalari ham bor. Qudusiga, ha, bor. Burch haqida unutib qo'yamiz, burch haqida. Marhamat. Mana sizning gapingizga bir fikr etmoqchiman-da. Mana domla O'zbekiston dedilar, gap bo'lishi mumkin emas. Vatanimizni hammamiz yaxshi ko'ramiz. Men Telegram, Instagram, Facebookni foydalanuvchiman-da. Yaqinda bir maqola yozishdi Facebookda. Bizani O'zbekistonni militsiya xodimlari patrulda yurib, kechqurun mashinani bitta taksi matizmi balonni teshilib qolgan ekanmi, balonni alishtirib berishga yordam berishdi. Baraka topsin degan gaplar bo'ldi. Eshitdingizmi bu kimdir xabaringiz bo'lsa kerak bu narsani. Endi bizani ko'rishdi. Bo'ldi, shunda to'g'risida-da. Men ajoyib fikr o'zim miyamni o'tkazdim. Hozirgi holatda bizani ichki ishlarimiz shu to'g'risida bir nizomida shu narsalar bormi yo'qmi? Siz hozir jazoni mana aytasiz 5 milliard bo'lsa ham deyapsiz-da. Tasavvur qiling, men oddiy bir fuqaro emasman-da, bir ichki ishlar xodimiman. Ko'chada ketyapman-da, bir qiz yoki bir yigit o'ta jiddiy bir xafa holatda ketyapti-da. Ichki ishlar xodimiga o'rgatiladimi shu narsa? Misol uchun, "Ey ukam, ey opa, nima bo'ldi sizga? Psixologiyadan qismaslarga dars beriladimi oldiga borib? Insoniy nuqtai nazardan nima bo'ldi? Holating nima? Senga suv kerakmi yo bir tibbiy anaqa muolajaga muhtojmisan?" olib borib qo'yilmi yoki bo'lmasa ko'chada oddiy xushmuomala xushmuomala oddiy yuzdan sal chetlashdik endi hozir qarang yo'q men nima deb kelyapman shu narsani hozir mana hozirgi jamiyatimiz bu darajadagi tinch osoyishta bo'lmasin mavzudan ancha chiqib ketdik hozir ancha chiqib ketyapmiz nima rahmat endi hammani olib borib urib rahmat rahmat sizga rahmat bu mavzuga alohida qaytamiz rahmat men shuni o'rgatiladimi qo'shimcha dars, qo'shimcha dars sifatida. Shunga munosabatda bo'lyapti. Lekin uzr kechirasiz, deputatlik faoliyatimda men boshqacha sharoitlarni ham ko'rdim. Mayli, bunga chuqurlashmaymiz, sababi boshqa mavzu, ertaga bu mavzuga alohida qaytamiz. Men o'zim fikrimchada mana biz 20 yildan beri ko'rsatuv qilamiz. Birorta ota-ona ko'rsatuvlarda 4 ta 5 ta ayol boradi maktabdagi yig'ilishlarga. Otalar birorta bormas ekan, bitta ikkita. Mana qizlar, bolalar shafqatsiz yoshlar qayerdan kelyapti? Ota-onalar o'zini bo'ynidan soqit qilib qo'ydi farzand tarbiyasini. Bu bir. Ikkinchisi mana hozir Samarqandda bir qotillik bo'layapti. Ikkinchi dushmanimiz bizni boya to'g'ri aytdi. Loqaydlik, ijtimoiy faolsizlik, tomoshabinlik odamni o'ldiryapti. Marhamat, Sulayxon aka, ko'raylik. Odamni o'ldiryapti, lekin hech kim indamayapti-da qarang, endi urush bo'layapti, odamlar o'tib qaytyapti ana. A shuncha odam o'ldirdi, lekin birorta mana yonidagi odam bilan munosabat bildirmaydi. Nima degani bu masalan? Bu qanaqa atrof, anu bemalol ketyapti, to'xta demayapti hech kim. Agar chet elda shunaqa bo'lsin, yoppasiga keladi. Mana bu qotillik. Mana. Mana. Mana bemalol chiqib ketyapti, mana odamlar ko'rib turibdi, odam o'lib yotibdi. Marhamat, Umid aka, o'z umuman shu Umid aka, mana shu qotilliklar qancha sodir bo'layapti, nima bo'layapti? Qasddan odam o'ldirish. Chunki yo ma'lumot ko'pmi, yo oldin bu narsa yashirib kelinganmi bizdan?
Biz ham ba'zan hayron qolyapmiz da. Marhamat. Ammo axborot vositalari so'nggi yillarda juda ham jonlanib qoldi. Endi bu fragmentlari bizga o'sha innovatsion texnologiyalarni hamma joyda kameralarni qo'yilganligi tufayli bu narsalar qayd qilinyapti. Internetda ommaviy axborot vositalarida qo'yilayotganligi sababli ko'ryapmiz, eshityapmiz. Lekin bu holatlar bundan oldin ham bo'lgan. Masalan, biz hozir Bosh prokuratura bilan Akademiya ilmi amaliy tadqiqotlar markazi hamkorlikda 2017 va 2018 10 oy davomida sodir qilingan qotillik jinoyatlarini 900 yaqinini o'rganib chiqdik. Bu masalan 18-yilning 10 oyligi o'tgan yilning shu davriga nisbatan sodir qilingan qotillik jinoyatlarini 18.7% kamayganligini ko'rsatgan. Taxminan nechta odam o'ldirilgan qasddan? Endi bu holatda masalan aniq aytadigan bo'lsak, 888 ta qotillik jinoyati bo'lgan. Endi bunda 1000 ga yaqin odamni o'ldirilgan. Endi bu 2 yillik ma'lumot. Statistika. 10 oylik natijaga ko'ra 369 ta qotillik jinoyatlari bo'lgan. 2 yilda 1000 kishi o'ldirilgan. Taxminan shunday. Endi biz tahlil qilib chiqdik buni. Masalan, hozir kamayapti. Bu borada prezidentimiz tomonidan mana yaqinda 27 iyul kuni o'tkazilgan video selektor yig'ilishidan keyin undan oldingi berilgan vazifalardan ham kelib chiqib olib borilayotgan profilaktik tadbirlar natijasida jinoyatlar keskin kamayapti. Masalan, umumiy jinoyatchilik 10 oylik bo'yicha 35% ga kamayganligi kuzatilgan. Lekin biz tahlil qilib chiqdik. Endi bu nimada asosan qotillik bo'lgandan keyin bu eng og'ir jinoyat. Jinoyat kodeksining maxsus qismidagi birinchi modda ham aynan qotillik o'sha qasdda odam o'ldirish jinoyatiga bog'ishlangan. Jinoyat kodeksida yagona modda, ya'ni 13 yoshdan javobgarlikni belgilaydigan modda ham bu aynan 97-moddaning ikkinchi qismi. Qasddan og'irlashtirish holatda odam o'ldirganlik uchun javobgarlik belgilangan. Endi bu bitta bo'lsa ham hayotdan insonni masalan hayotdan mahrum qilyapti. Bu eng og'ir jinoyat sanaladi. Biz masalan ushbu jinoyat sodir etgan shaxslar jinsiga doir ma'lumotlarni o'rgangan paytimizda erkaklar tomonidan mazkur qilmishlar 89.7%, ayollar tomonidan esa 10.3% sodir qilingan. Endi ushbu jami jinoyat sodir etgan shaxslarning 2.4%ini voyaga yetmaganlar tashkil qilgan. Endi biz ayollar ham boyagi 1000 taga nisbatan olsak 10% bo'lsa 100 ta odamni pichoqlabmi qandaydir o'ldirganda shunaqa xulosa o'rtacha shunday bo'ladi. Endi voyaga yetmaganlar biz chuqurroq o'rganib chiqdik, chunki mazkur voyaga yetmaganlarga doir jinoyat ishlari Ichki ishlar vazirligi tergovga tegishli bo'lganligi sababli, ya'ni bunda voyaga yetmaganlarni jinoyat sodir etilishiga asosiy sabab jabrlanuvchi yoki jinoyat qurboni bo'lgan shaxslarning ularni jinoyatni sodir etishga qilgan provokatsiyasi, ya'ni jinoyatni o'zi sodir etishga majbur qilgan. Masalan, bitta holatga duch keldik. Mana Xorazm viloyati Urganch shahrida 2018-yil 30-yanvar kuni o'sha ona ikkita farzandini ikkita erkakdan tug'adi. Katta farzandi masalan voyaga yetmagan 15-16 yosh atrofida, ikkinchi farzandi esa 5 yosh atrofida. Ona masalan doimiy ravishda uyiga o'zini ishqiy munosabatlarini amalga oshirish uchun turli erkaklarni boshlab keladi. Bu bolalar tarbiyasiga salbiy ta'sir o'tkazadi doimiy ravishda. Keyin katta farzandini doimiy ravishda o'sha kurakda turib bo'lmaydigan darajadagi so'zlar bilan haqorat qiladi. Bir kuni ertalab, masalan shu holat sodir bo'lgan kuni ertalab bola kollejga ketishdan oldin yuvinish maqsadida o'sha oshxonada uxlayotgan onasi bilan kichkina farzandini yoniga borib, o'tib choynakda suv quyaman degan paytda onasi unga yana odatdagi so'kishlardan so'kish qiladi. Keyin oxiri masalan shoxon qilma, uyqunga xalaq berasan deb so'kib gapirgandan keyin yonida yotgan uxlovni oladi, onasi bolani boshiga uradi. Bola ham yiqilib tushgandan keyin o'sha muzatgich tagida turgan g'ishni olib, dastlab onasini boshiga 5-6 marta urib o'ldiradi. To'liq o'lmagandan keyin ro'molni olib bo'yindan bo'g'ib o'ldiradi. Keyin ukasi ham onasini Keyin ukasini, ikkinchi masalan, o'gay ukasini yani ko'rib qolganligi sababli jinoyatni oshkor qo'ymasin deb uni ham bo'yindan bo'g'ib o'ldiradi. Endi bu jinoyatni sodir etilishiga o'sha aynan onani o'zi provokatsiya qilgan. Ya'ni unga doimiy ta'zik o'tkazib kelganligi ushbu qilmishni sodir etishiga sabab bo'lgan. Endi oilaviy masalalarda qanaqa? Hozir ko'p ko'ramiz, otasini o'ldirayapti yoki ota o'g'ilni o'ldirgan holatlardan kuzatyapmiz. Shu oila munosabatlarida qanday shu jinoyatning ulushi? Qotillik jinoyatlari, mana qotillik o'sha qasddan odam o'ldirish jinoyatlari o'rganilgan paytda bu asosiy qismi maishiy nizolar tufayli sodir qilinadi. Ya'ni jami o'sha jinoyatlarning sabablari o'rganilgan paytda 35% maishiy nizolar tufayli, 60% ga yaqini esa aynan oila turmush munosabatlari doirasida sodir qilingan. 60%. 60% ga yaqin. 3dan 2. Endi bitta savolim bor edi. Ovozim bor o'zi. Marhamat. Muqaddas kitoblarda yozilishicha bir insonni hayotiga nuqta qo'ygani butun dunyoni o'ldirgan bilan baravar deyiladi. Bir musulmonni o'ldirgan bir insonni hayotini saqlab qolgan butun dunyoni saqlab qolganday deyiladi.
Endi mana shu masalada keladigan bo'lsak, aytyapsiz, oilaviy deysiz, deyilyapti, bitavuha deydi, boshqacharoq aytganda. Ko'proq, demak 90% dedingizmi? 80% dedingizmi? O'sha oilaviy masalada 60% dan ko'proq. Demak 40% og'ir jinoyatchilarning tomonidan, demak 60%. Endi qarang, bu yerda ko'proq, meni bilishimcha oilaviyda bo'layotgan sababchi bo'layotgan narsa stress sabab bo'lyapti. Men tushuntirib beraman. Psixologiya nuqtai nazaridan ikki xil inson bo'ladi. Bittasi introvert, bittasi ekstravert. Ekstravert jahlini chiqarsangiz, baqiradi, chaqiradi, so'kadi, urishadi, joyiga tushadi, ko'yni joyiga tushadi. Introvert ichiga yig'adi. Stressni, negativ holatlarni hammasini ichiga yig'adi-yig'adi-yig'adi-da oxiri bir portlaydi. Portlaganda mana chet ellarda bizda xudoga shukr yo'q bu narsa. Chet el Amerikada yoki Rossiyada nimani olib, qurolni olib, odamlarni maktablarda 10 talab, 100 talab otib tashlayotgan holat sababi shu deb ko'rilyapti. Endi bu yerda shu stressni kelib chiqish sabablarini o'rganish kerak. Bu iqtisodiy tomondan qiynalish sababli bo'lishi mumkin. Boyiga aytganingizdagi odam o'ldirishni oqlab qo'yyapsiz. Uytali, yo'q, men oqlamayapman. Oqlamayman. Buni sababini tahlil qilyapman. Oilaviy uy talash bo'ladi, er xotin talash, qaynona kelin talash, mana shu masalada mahallaning roli qanaqa bo'lyapti degan savol tug'ilyapti. Shunga marhamat. Ona bola onasini o'ldirmagan O'zbekiston tarixida avvalgi davrlarda, endi hozir siz buni oxlab yoryapsiz. Oxlamayman. Marhamat, mahalla Bobur aka o'rinni masalan ko'tardingiz, mahalla fuqarolari yig'inlarida ham bugungi kunda har bir o'sha sodir etilayotgan jinoyatlarni kelib chiqish sabablarini muhokama qilish jarayoni yo'lga qo'yilgan. Bizda shunaqa tizim yo'lga qo'yilganki, Ichki ishlar vazirligi bilan hamkorlikda o'sha har bir uchastka nazori, uchastka inspektori jinoyat sodir etilgandan keyin mahalla fuqarolar yig'inini ogohlantiradi va 24 soat ichida bu jinoyat o'sha mahalla faollari bilan muhokama etiladi. Boya bitta masalani juda to'g'ri ko'tardingiz, aynan shu jihatga bog'lab ketmoqchi edim, chunki biz bugungi kunda barcha mahallalarda o'sha qilinayotgan, o'tkazilayotgan munozara, muhokama jarayonlarini ko'rganimizda jamoatchilikning keng qatlamini ishtiroki umuman ko'zga ko'rinmaydi. Yo'q. Yo'q. Jamoat kim muhokamada ishtirok etadi? Asosiy ishtirok etadiganlar bu uchastka inspektori, mahalla faollari, har doim o'sha ko'zga har doim kelib yuradigan 5-6 faollar, keksalar, ayollar, ayollar. Aynan mana shu paytgacha biz mana Farg'ona viloyati yaqinida xizmat safarida bo'ldik. Aynan xalq deputatlari, tuman va viloyat kengashlari deputatlarining aynan mana shu jarayondagi ishtirokini o'rgandi. Afsuski, bugungi kunda aynan bu statistik ma'lumotni ko'rsatishcha 30-35% deputatlarimiz aynan mana shu o'zlari saylangan okruglarda, uchastkalarda sodir etilayotgan jinoyatni muhokamasida qatnashar ekan xolos. Qolgani bormaydi. Qolgani bormaydi. Qolgani bormaydi. Endi bu men faqat Islom aka kechirasiz. Men faqat buni deputatlarga tegishtirib aytdim, chunki hammamiz bitta narsani tushunaylik. Biz mahalla deganda bugungi kunda bitta tushuncha bo'lib qolyapti. Mahalla deganda biz faqat 4 ta xodimni tushunamiz. Mahalla raisini, mahalla raisini, maslahatchini, oxirida bugungi kunda bosh mutaxassisimizni mas'ul kotibni hamda mahalla posbonini tushunyapmiz xolos. Aslida hammamiz mahallamiz. Hammamiz mahallamiz. Deputat ham shu mahallada yashaydi. Hammamiz mahallamizda. Deputat ham shu mahallada yashaydi. Bu yerda muammoni hammasi aybdor deputat ekan. Yo'q, aybdor deputat emas. Men jamoatni o'rnini aytayapman, xolos. Men deputatlar misolida keltirib aytdim. Endi deputat kim uchun, nima uchun deputat? Deputat nima uchun deputat? O'zining vazifasi bor, xalqning o'zining vazifasi bor. Deputat, deputat bu xalq noibi deb o'zingiz aytdingiz. To'ppa-to'g'ri. Xalq noibi deb aytdingiz. Demak, siz aynan mana shu yerda xalqqa, o'sib kelayotgan yoshlarga kerak bo'lsa, hali o'zini niyat tutib turgan ayrim fuqarolarga o'rnak bo'lishimiz kerak emasmi? Bu nafaqat deputatlarga emas. Biz hozir ko'rsatuvni boshida boshlaganim, sen yaxshi, men yomonga o'tib ketyapmiz. Bizning maqsadimiz boshqa narsa. Bizning ko'rsatuvda munosabat bo'lganmi? Toshpolat aka o'zlarini fikrlarini bildirishgan. Fikrni bildirdim. Biz endi qarang, siz aytyapsizki, biz o'sha 24 soatda muhokama qilamiz. Biz oldini olishimiz kerak, uni o'ldirib bo'lgandan keyin muhokama qilmaylik. Nega o'ldirganini? Munozara qilmaydi. Biz oldini olish siz, haqida gapiradigan bo'lsak, mahalla, ichki ishlar, oldini olish uchun nima qilishimiz kerak degan savolga javob izlaylik biz. Oldini olish haqida gapiradigan bo'lsak, bu turmush maishiy muammolar bo'lgandan keyin oilaviy holatga borib taqaladi. Oilaviy holatga borib taqaladiki, mentalitetimizda bitta yana bir qoida bor. Oila bu muqaddas. Borib turib, biz har doim uni muhokama qila olmaymiz. To'g'ri, biz murabbiy biriktiramiz. To'g'ri, tegishli shaxslarni biriktiramiz. Lekin uni qanchalik samara beryapti? Buni orqasidagi sabab bor. Agar uni ijtimoiy muammosini hal qilib bermasak, yoki uni o'sha muammoni hal qilishga qandaydir ko'maklashmasak, baribir aynan mana shu jinoyat yana kelib chiqadi. Biz mana shu Xorazmdagi ayolni bir man yana bitta misol keltirishim. Xorazmdagi ayolni aytdingiz-ku siz.
Şu ahlaksız ayol bugün okudum ben onu. Mahalle bilgen, konu koşunu bilgen, o yıllar devamında ahlaksızlık bilen şugullengen. Devamında, onu hemme bilgen. Biz hazır mahallen ayıbdar kılmakçımız mı? Mahalle ya hiç kişiler ayıbdar mı yapmam? Bu, şöyle bari bir kayıt kılıyor ama şimdiki düşman lakaytlık ki. O şey hemmemiz lakayt bugünümüz. O şey atrafıdaki konu koşunu zeyn bilgen, amma halası zeyn bilgen. Aytken kımaygen ahir yüz yürüyorum, taşap koyuyor. Aynen ben şu cihat ne yapmadım? Müsaat verirseniz, bitti ben itiraz bildirsem. Hıda rahmet etsin. Gani Azamov digen başhur artistimizi bulardı, aktörümüzü. Şu aktör mahalle komisyonu reisi bugünle. Esimde var, 90. yıllarda toyla saat 1-2-3 geçe devam ederdi. Bilesiniz mi? O şey peyde şu mahalleye borgende saat 12.00'de hemme keterdi. Nimege ki Gani Azamov kelerlerdirdi. Bizani mahallemize Gani Azamov obruli adam, katkol adam. Dip en korçalaniyem, en boyvatçasiyem şundan hadikerdi. Demek... Anzara topaga okşadı. Da. Huddu şunu etmakçımen ki mahallene obrosu demek şunçali derecede bulmuyotken ekendi. Demek uşa Gani Azamov paytidigi obro yetişmiyotgan ekan de. Qana qilib bu mahalla? Bu yerda hozir bobur aka ko'tarayotgan masala bevosita ikkinchi masalaga borib taqalyapti. Mahalla oqsoqolining sayloviga borib taqalyapti. Bu bizni kechirasiz, bu endi mayli bevosita mavzumizga aniq bo'lmagan taqdirda ham to'xtalib o'tmoqchiman. Mahalla oqsoqolini aynan o'sha mahallada yashayotgan fuqarolarning vakillari saylaydi. Fuqarolarning vakillari saylaydi. Deputatlarni kim saylaydi? Deputatlardan xalq saylaydi. Deputatlar ochiq ovoz berish o'rnida. Buni bilasizlar, yaqinda mahalla fuqarolar yig'inlari oqsoqollar saylovi to'g'risida yangi qonun qabul qilindi. Bu qonunda o'sha eski paytda oldingi qonunda ko'rsatilmagan barcha jihatlar inobatga olingan. Endi albatta saylanayotgan shaxsni biz oldindan kafolatlay olmaymiz. Lekin mahallani aksariyat aholisi o'sha saylovchilarni katta qismi kimga ishonch bildirsa, o'sha shaxs mahalla oqsoqoli sifatida. Endi bu boshqa masala. Adolatli saylanmayapti degan bu tushunmay qoldi. Ha, o'shani deputat bilan mutanosibligini tushuna olmaymiz biz o'rtada. Yo'q, adolatli saylanish yoki adolatli saylanmaslik jarayoniga hozir bu yerda javob berish. Odamlar o'zi saylayapti demoqchilar-da. Befarqlikka borib taqilayotgan kim saylanishiga befarq bo'lmoqchi ko'p hollarda befarq bo'lib qolyapmiz-da. Ha, kim saylanishiga befarq bo'lib qolyapmiz. To'g'risi bu yerda masala hozir mavzudan chetlashmayapmiz. 60% xotinlik, maishiy muammolar, oila turmush munosabatlari. Oila bo'lsa, buni faqat va faqat mahalla hal qiluvchi kuch bo'lish kerak. Har bir xonadonga bittadan ichki ishlar xodimi qo'yilmaydi-ku. Endi mana shu Toshpo'lat aka fikri to'g'ri, deputatlarning ham bu boradagi nimasi bo'lish kerak, ishtiroki bo'lish kerak. Bitta masalani aytdilar-ku, masalan, mahalla nima qilyapti? Shu deputat sizdan masalan mahalladasiz-ku. Yoki siz yoki Bezot aka qachon oxirgi marta shu jinoyatchilikni muhokamasida ishtirok etdinglar masalan mahalla bo'yicha? O'tgan chorxarch mana anaqa bo'yicha Oqqirg'on mahalli Hamid Olimjon Mirzo Ulug'bek tumanining Oqqirg'on mahallasidan Hamid Olimjonni uchastka nazirlarini hisobotini tingladi biz. Har ikki haftada bir marta uchastka nazirlarini hisobotini tinglash jarayoni emas. Bu yerda har birta bevosita siz eshitdingiz mana jinoyatni muhokamasiga. Siz gapni hoz bo'lmay turing, mana do'stimiz savol berdilar hozir. Menga faoliyatimdan to'g'risida. Men sizga qisqacha ma'lumot berdim, prosta mavzudan chetga chiqib ketmanglar. Agar xohlasangiz, daskanalni deputat so'rovlarimiz ham bor, men sizga taqdim qilishim mumkin. Xohlasangiz hozir, xohlasangiz nig'idan keyin. Bu bitta masala. Keyin Toshpo'lat aka oxiriga qotdi. Mana ozgina qisman ozchilik deputat qatnashyapti. To'g'ri. Hammasi balki qatnashmayotgandir, lekin tuman kengash deputatlarini 95% etilgan joyda qatnashyapti. Buni o'zingiz bilasiz, Bobur aka, meni gapimni qo'shlasizmi yo'qmi? Ilyosxon Toshkent shahri bo'yichami-ku, Farg'onadan misol keltirdilar. Men Toshkent shahridan saylanganim uchun Toshkent shahrini bilaman. Tuman kesimida shundan tushundim. Farg'ona men Farg'ona viloyati misolida keltirdim. Mana shu ko'rsatuvda qatnashayotgan barcha deputatlar eng faol deputatlar. Men o'zim haqimda gapirsam maqtanchoqli bo'lib qoladi, lekin aytishim kerak. Sayyor tuz sud de ham qatnashdik, muhokamada ham qatnashdik, hattoki is gazi bo'yicha 2 marta tashkillashtirdim. Chunki bu faqatgina bizani nimamiz emas, vatanparvarlik burchimiz ham. Rahmat. Haliga Toshpo'lat aka. Assalomu alaykum. Haliga viloyat respublika oliy majlis qonunchilik palatasiga saylangan deputatlar ham borib turadimi? Mana o'sha yerdan saylangan-ku sizlarni hududdan. Endi boshqa. Yo'q, bundan so'ra to'g'risi. Xizmat safarlari doirasida borib turishadi albatta. Ijtimoiy ma'naviy muhitni o'rganish jarayonlarida faol ishtirok etishadi. Saylovchilar bilan uchrashuvlar o'tkazishadi. Agar mana shu jarayonda to'g'ri kelayotgan bo'lsa, balki ular o'sha jinoyatchilik muhokamasida ham ishtirok etayotgandir. Lekin bu bo'yicha hozir bizda to'g'risi Oliy Majlis Qonunchilik palatasiga saylangan deputatlar bo'yicha hali to'liq tahlilimiz yo'q.
Bu narsani biz faqat birinchi marta Farg'ona viloyatida misol shaklida ko'rdik, eksperiment shaklida. Siz uchrashdingizmi o'zingiz Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari saylangan o'zingizni okrugingizdan saylangan deputat bilan uchrashdingizmi? Siz endi katta odam, ha? Necha yil bo'ldi? Yo'q, uchrashmaganman, saylanmadim. Saylangan deputat bilan uchrashmaganman. Demak, taniyman, taniyman. Kim ismi shariflari? Mayli endi ismi sharflari. Televizorda ko'rganlar taniydilar. Demak, uchrashmagan, demak borilmagan degan bu ham yordam so'rayaptilar. Marhamat, yoshlardan ham so'z. Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi akademiyasi kursanti Kursant Ahmedov bo'laman. Hozir mavzudan chetlashib ketdik. Hozir eshitib turibmiz, ana kursantlar bilan ham barchamiz eshitib turibmiz. Hozir gap jinoyatni oldini olish haqida emas. Kim nima ish qiladi? Kim nima ish bilan, kim qanday nima bilan shug'ullanayotganligi haqida ketyapti-da, masalan. Marhamat. Bular masalan deputat, to'g'ri hurmat qilamiz, deputatlar o'z ishini qiladi. Bular hamma o'z O'zbekiston Respublikasida barcha hamma ishni bajarsa ham, barcha barobar-da. Masalan, deputatlar yoki masalan mahalla raisi bu yerda past pog'ona yoki deputatlar yuqori pog'onada bo'lishi kerak emas. Menimcha hamma o'zini vazifasini to'liq bajarish kerak va O'zbekistonga sodiq xizmat qilish kerak. Menimcha hozir jinoyatni oldini olish bo'yicha gap mavzu bo'yicha gaplashishimiz kerak edi. Ayniqsa hozir jinoyatni oldini olish bo'yicha hozir aytilayotgan masalan mahallalarda yoki o'sha yuqori pog'onali deputatlarda mahalla kengashlari deb o'tgan gaplarni, lekin meni biron bitta taklifim bor edi, shu aynan shu jinoyatlarni oldini olish bo'yicha. Masalan hozir videoroliklarni ham ko'rdik, barcha ko'rgan, hozir barcha jazoni ko'paytirish kerak deyishdi yoki bo'lmasam bunga ma'muriy javobgarlikni ko'rish kerak. Menimcha bu qizlar yoki bo'lmasam aynan shu yoshlar shug'ullanayotgan narsasi, ayniqsa mahallalarda ularga hozirgi davr talabi bo'lib turibdi psixologik yordam. Masalan har bitta farz yoshlarga masalan mahallalarda ham kerak bo'lsa vakant ochish kerak. Psixologiya yoki bo'lmasam masalan yoshlar bilan psixologiya bilan ishlash yoki bo'lmasam psixologik yordam. Yoshlar bilan ishlaydigan maslahatchilar bormi bu yo'nalishda? Rahmat taklif uchun. Marhamat. Marhamat. Nimaga O'ralbek, bu yoshlarning ichida mana unaqa shafqatsizlik ko'payib ketyapti. Behayolik, odam o'ldirish. Marhamat. Men o'zim Ergashevich talabasiman. Bundan tashqari Yunusobod tuman deputat yordamchisi bo'lib faoliyat olib boraman. Muxtasar qilib faqat. Yuqoridagi ikkita mavzu bo'yicha ikkita savolim bordi men ekspertlarga va prokuratura xodimlariga. Mana masalan o'sha qizni o'ynaganini ko'rdik-a ustoz, mana Kiki dedingiz-a masalan. Biz bundan oldin 100%lik ishonch bilan ayta olaman, bundan oldin ham bunaqa narsaga guvoh bo'ldik, ya'ni kim? Bu mayli oddiy qiz ekan, muhokamaga qo'ydik. Lekin xalq artistini shu darajadagi o'yinni ko'rib, birortamiz bir ta'sir o'tkazmadik yoki bir muhokamaga qo'yib bir ommaviy bir bunga munosabat bildirmadik-da. Ehtimolki balkim o'sha xalq artisti u qaysidir tom ma'nodagi ma'naviyat sochuvchi o'shandan namuna olib ko'rgandir balki. Demak, mumkin ekan shunaqa ish qilish mumkin deb fikr bildirib, balki shu ishga borgandir shu qizamda. Nega endi biz xalq artistini muhokama qila olmaymiz shu qilgan ishi uchun? Oddiy bir qizni muhokama qila olamiz. Sabab nega? Ikkinchi savolim prokuratura xodimlariga edi. Korrupsiya to'g'risida ikki og'iz savolim bor. Telegram kanalida maxsus siz korrupsiyaga qarshi kurashish uchun takliflaringiz degan bir kanal ochilgan ekan. O'shanga fikrimni bildirganda yozishdi qaytarib, bir taklif kiritgan edim, haqiqatdan qattiqroq jazo berilishi kerakligi haqida. Rahmat fikringiz uchun degan mazmundagi javob oldim. Va yana fikrlaringiz bo'lsa yozing deyishdi. Ikkinchi yozgan narsam shu bo'ldiki, endi mana balkim to'g'risini ochiq aytavergan yaxshidir. Mendan iltimos qildim, yana bu men taklifim dedim, o'zimmi, ya'ni qaysidir ma'noda xizmatimni taklif qilmoqchiman dedim. Prokuratura xodimi, ichki ishlar xodimi formada u. Ko'ngilli sifat. Agar ko'ngilli sifat, agar kimdir jinoyat qilmoqchi bo'lsa, aynan o'sha poraxo'rlik bilan. Birinchi o'rinda o'shanaqa insonlardan, formal insonlardan ehtiyot bo'ladi. Men oddiy talabaman. Iltimos, mendan foydalaninglar, xizmatimdan foydalaninglar. Davlatga shu tarafdan bo'lsa ham foydam tegsin. Aynan o'sha jirni harflar bilan yozdim. Men bu xizmatimdan hech qanaqa shaxsiy manfaat xohlamayman. Faqat vatan manfaatini xohlayman deb yozganimda birorta munosabat bildirilmadi. Aytingchi, bunaqa bosh prokuratura bu narsaga bir qiziq ko'rish kerak-ku. Nega oddiy bir student talaba menga bunaqa xat yozyapti yoki bizga? Hech kim munosabat bildirmadi. Endi biz kimdan yordam so'rashimiz mumkin yoki qayerdan bir yordam berishimiz mumkin o'zimiz? Marhamat. Rahmat. Savolingizga javob beradigan bo'lsak, o'sha aytayotgan Kiki Densizni birinchi bo'lib eng hammaga mashhur bo'lgan
artistimizni o'ynadi. Men uni otini aytmayman. Men hamma biladi uni. Aytishim shart emas. Men nima demoqchiman? Shu xalq hurmat qiladigan, yaxshi ko'radigan insonlar aktrisa bo'ladimi, aktyor bo'ladimi? Mas'uliyat sezish kerak. Chunki undan namuna olyapti yoshlarimiz. Bu birinchi masala. Ikkinchidan faqatgina artist aktyorlarimizni hammasini hurmat qilamiz, yaxshi ko'ramiz, lekin namuna sifatida biror bir innovatsion yangilikni o'ylab chiqargan olimmi yoki bo'lmasam bir vatanparvar xizmatchini yoki bo'lmasam bir ilg'or tadbirkorni namuna qilishni qachon o'rganamiz? Bu masalada ommaviy axborot vositalarining ham foydasi tegishi mumkin. Shuning uchun namuna masalasida o'rnak oladigan odamimiz bo'lish kerak. Rahmat. Endi mana yana bir bor 45% holatda protsentini bu er xotinni o'ldirgani bu nihoyatda fojia. Endi mana shu jinoyat shuni endi takliflar bo'lsa qani nima qilishimiz kerak? Buni keskin er xotinni o'ldirishi pichoqlab o'ldiradi yo bug'ib o'ldiradi. Endi o'sha ruxsat bersangiz. Marhamat. Birinchi hozir ko'p nima qilinishi kerak degan savollarga ko'p javob berildi, lekin nima qilinyapti degan savollarga hech to'xtalganimiz yo'q lekin hozir. Marhamat. Nima qilinyapti? Aytib o'tishim kerak, birinchi o'rinda bu prezidentimizni 53-25 sonli farmonlari bilan Vazir Mahkamasi qoshida oila ilmiy amaliy tahqiqot markazlari tashkil etildi. Respublikamizda butun tumanlarda ularni asosiy vazifasi etib, ya'ni xuddi shu muammo hozirgi kunda oilamizdagi, ya'ni hozirgi kunda biz mana ochiq-oydin ko'rindiki, shunday taxlantirsa biz e'tiborsiz qolgan e'tiborsiz qoldi bir qandaydir bir jamiyatimizdagi bir bo'lakcha desak, davlatcha desak, davlatcha degan bo'lsa e'tiborsiz qolganlik uchun o'shundagi muammolar bilan shug'ullanish, ya'ni hozirgi kunda oiladagi muammolar, ularda umuman faqat nafaqat oila, balki o'sha har bir safar o'zlaringizda ko'tarilgan to'ylar muammolari bo'ladimi, boshqa, masalan, bular ham sabab bo'lishi mumkin siz shu ko'tarilgan mavzular, bu ham sabab bo'lishi mumkin. Har faqatgina bitta narsada qotib qolish kerak emas. Sabab juda ko'p bo'ladi. Subyektiv, obyektiv sabablar o'zgarishadi. Bunda shu maskanlar tashkil qilindi hozir oilaviy maskan. Bundan tashqari yana reabilitatsiya markazlari tashkil etyapti. Ya'ni oilaviy maishiy zo'rlikdan jabr ko'rganlar yoki jabr ko'rishi mumkin bo'lganlar. Bunda faqat oqibati bilan emas, balki aytamiz biz notinch oilalar deymiz yoki ichki ishlar organlarida profilaktik nazorat turuvchi oilalarimiz bor. Ular bilan ishlash bo'yicha reabilitatsiya markazlari hozirgi har bitta tuman shaharimizda tuzilishi nazarda tutilgan. Ya'ni bu nima? Ularning asosiy vazifasi nimadan iborat bo'ladi? Ya'ni boya ana yosh talabalarimiz ham gapirayotganki, ya'ni u psixologlar yordam, birinchi o'rinda ularning ijtimoiy yordam, qanday muammolari bor. Biz hammani qamrab hozir sal bahslashdik, kim qanday vazifa bajarishi kerak. Balki har kim o'zini vazifasidan kelib chiqib, hammani qamrab ola olmas. Lekin mana shunday muassasalar tuzilyaptiki, bularning vazifasi shu aynan kimga yordam kerak bo'lsa, nafaqat kimdir ularni aniqlab borishi, balki ularni o'zi ham murojaat qilishi mumkin bo'lgan maskanlarga aylantirilyapti hozir. Mana shu ishlar ham ularda kelajakda o'sha muammolarni hal qilishga, ijtimoiy ularni to'g'ri yo'naltirishga, boya to'g'ri aytdilar, nafaqat uni jazolab, balki o'sha kelib chiqishga sabab bergan ijtimoiy muammolarni hal qilib berishga ham yo'naltirilgan mazkur muassasalar tuzilyapti. Ijtimoiy muammo deganda shuni aniqlashtirib keting, nimani nazarda tutishimiz kerak. Masalan, oiladagi bir tushunmovchilik bo'lsa, masalan, uni qanday yo'nalish berish kerak yoki psixologik bo'yicha yordam, asosiy psixologik yordam degan bo'lsak, bir psixologlar bilan, mutaxassislar bilan baribir hammasi ta'minlangan bu maskanlar. Birinchi o'rinda shu psixologlar bo'ladimi, ikkinchi o'rinda boshqa bir huquqni muhofaza qilish jihatdan bo'ladimi, balki oiladagi bir huquqiy muammo tinchlik bermayotgan bo'lishi mumkin, balki bilamiz, masalan, ko'p holatlar tahlillarimizda ichiga kiradigan bo'lsak, meros masalalari yotibdi. O'zi kimlar o'ldiryapti? Biz 40 yil yashab endi eshityapmiz, er xotinni pichoqlab o'ldirdi, xotin erni pichoqlab o'ldi, endi eshityapmiz-da, endi Islom aka, yoshligimizda shaxsiga doir ma'lumot, viloyatda ham bitta bo'lmasdi oldin, eski zamonlardagi. Kimlar o'ldiryapti bular? Bu yoqqa shaxsiga doir ma'lumotlarni o'rganib chiqdik. Bu ma'lumot darajasi o'rganilgan paytda 90% ga yaqini o'rta va o'rta maxsus ma'lumotga ega bo'lgan shaxslar tomonidan qotillik jinoyatlari sodir qilingan. Ikkinchisi, ularni bandlik darajasi o'rganilgan paytda 53% dan oshirog'i hech qayerda ishlamaydigan shaxslar tomonidan, 20% ishchi va xizmatchilar tomonidan sodir qilingan. Ya'ni bu ikkita tahlildan kelib chiqqan holatda bitta xulosa kelib chiqadi. Qotillik jinoyatlarini sodir qilayotgan shaxslar hayotda o'zi muayyan bir kasb yoki faoliyat, ijtimoiy foydali mehnat turini tanlamagan, ishlamagan va boqimanda kayfiyatga tushib qolgan, o'zini boqimanda kayfiyatga tushib qolgan shaxslar tomonidan sodir qilinyapti degan xulosani keltirib chiqaradi. Yana bitta savol tug'ilyapti, mana bir marta jinoyat sodir etdi. Xo'sh, tahlillarda bormi shu qayta jinoyat sodir etdimi yo'qmi? Masalan, bir marta jinoyat qotillik jinoyat sodir etgan odamni biz hayotga qaytara oldikmi jamiyatga? Shu bo'yicha bir tahlillar bormi? Masalan, bir marta jinoyat sodir etdi, yana qayta shu jinoyatga qo'l urdi.
mayliga hisobotga aylanib ketadi hozir, lekin bugungi munosabat ko'rsatuv adashmasam jinoyatni oldini olish, o'zimizni yoshlar tarbiyasida jinoyatga kirib ketmaslik uchun nimalar qilishimiz kerak, aniq taklif berishimiz kerak. Mana agar e'tibor qaratadigan bo'lsak, bugungi kunda mana shu ota-onalar farzandlarini ta'lim tarbiyasi bilan ma'lum ma'noda shug'ullanmay qo'ydi. Faqatgina ularni yedirsam, ichirsam bo'ldi, mani vazifam shu deb o'ylayapti. Lekin yashash minimumi degan narsa bor-da jamiyatda. Masalan, bu rivojlangan davlatlarda yashash minimumiga nima? Faqatgina yeb ichish, ovqatlanish, bolani kiyintirish emas. Quddus aka, ta'lim kiradi, madaniyat istirohat bog'lariga olib borish, teatrga olib borish, opera teatr bo'lsa, opera teatr, yoshlar agar nima bo'lsa, teatrlarga olib borish, sportlarga, har xil mashg'ulotlarga olib borish. Lekin mana nazarimda bugungi kunda mana shu yashash minimumimizga biz faqatgina bolani kiyintirib, yedirib, maktabga kuzatib boramiz bo'ldi. Ana shuning uchun shular. Ana shuning uchun mana shunaqangi axloqsiz, tarbiyasiz qizlarimiz bizni o'zbek xalqimizni yuzini yerga qaratayapti. Bu ijtimoiy tarmoqlarda xavfi bugungi kunda juda ortib boryaptiki, Quddus aka. Bir soniyada dunyoni istalgan davlatdan ko'rish mumkin. Bu demak, O'zbekiston bugungi rivojlanayotgan mana yurtboshimiz tomonidan qanday maqsadlarni oldinga qo'ydi? Yoshlar tarbiyasida nimalarni qilishimiz kerak? Bizda aniq vazifalarni qo'ydi. Lekin afsuski, korxona mana shu hamkor tashkilotlar, mana bu yerda ichki ishlar, prokuratura o'tiribdi, mana deputatlar, siyosiy partiya vakillari o'tiribmiz hammamiz. Biz hammamiz birgalikda ijtimoiy sherikchilik degan qonunimiz bor. Mana shu birgalikda olib borishimiz kerak biz tizimimizni. Rahmat aka. Yana bitta narsaki, Quddus aka, mana shu biz yoshlar strategiyasiga bag'ishlangan mana shu siyosiy xalq demokratik partiyasi tomonidan Olmaliq shahrida reyd o'tkazdik. Tungi reyd o'tkazdik ichki ishlar bilan Toshkent viloyat boshqarmasining boshliqlari bilan. Olmaliq, Zangiota, Qibray, keyin Chirchiq shahrida. Afsuski 6-chi, 7-chi, 8-chi sinf bolalar chilim chekib o'tirgan tungi klublarda 8 sinf bolalar. Hozir. Hozirgi kun mana o'tgan oy o'tkazdik biz Toshkent viloyat ichki ishlar bilan boshqarmasi bilan. Yani chilim chekib o'tirgan bolalarni biz hozir endi aytsak ota-onalari nima qilishi mumkin, ism familiyalardan ma'lumotlari bor. Ota-onasi ham bormi ular? Ota-onasiga biz ogohlantirdik ichki ishlar bilan birgalikda. Shu sababini so'raganimizda manada o'sha tungi reyd jarayonida xonaga olib kirib so'radik. Bugungi dars nima o'tding masalan boladan? O'sha kitobidan men varaqlab so'radik o'shani, lekin javob bera olmayapti. Rahmat, rahmat. Qisqacha endi bu bo'yicha 3 taklif aytmoqchiman. Birinchi taklifimiz maktablardan psixolog lavozimlari joriy qilingan. Bu qaysidir ma'noda ishlayapti, lekin to'liq qamrab ololmayapti. Chunki bizda bironta ota-ona ota-onalar majlisida ularning ishtirokini sezmayapmiz yoki farzandlari yomon axloqga ega bo'lgan farzandlari tarbiyasida ham ularning ta'sirini ko'rmayapmiz. Ularni holatini kuchaytirishimiz kerak. Ular o'sha harakatlarda salbiy harakatlar kuzatilayotgan voyaga yetmagan o'quvchilari yoki kollej o'quvchilarini bir ota-onalar bilan hamkorlik ish faoliyatini tashkil qilishlari kerak. Ikkinchisi qisqacha bo'lsin. Ommaviy axborot vositalari orqali hozir biz faqat tarbiyalovchi ota-onalar so'zi aqlning ko'zi ko'rsatuvini bilamiz. Lekin bu ko'rsatuv yarim soat haqqimi doim etadi. Buni o'rniga alternativni, masalan, 2-3 daqiqalik yoki 1 daqiqalik qisqa videoroliklarni ko'paytirishimiz kerak. Ijtimoiy roliklar. Uchinchisi oilaviy janjalkashlar mana mashhur sohada juda ham ko'pdik. Oiladagi janjalkashlarni muhokama qilish bilan masalan yechimini topa olmaymiz, chunki bu holatlar ayrim holatlarda o'zini salbiy ta'sirini ko'rsatib, muhokama qilish uchun borgan mahalla raisini oldida xotinni pichoqlab qo'ygan holatlar ham mavjud. Biz yangi metodlardan foydalangan holatda bizga ajratilgan vaqt nihoyasiga yetdi. Endi jamiyatimizda loqaydlik bartaraf etilib, har bir bo'lgan voqeaga faol munosabat shakllanmasa ekan, har birimizni zimmamizda ongimizda bu narsalarni illatlarni to'la to'kis bartaraf etish aslo iloji yo'q. Shuning uchun biz har galgidek albatta bir hafta yoki 2 hafta o'tib bu mavzuga qaytamiz. Hurmatli teletomoshabinlar, bizga ajratilgan vaqt yakunlandi. Ekspertlarga, mutasaddi tashkilot vakillariga va apparatlarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Shuning bilan bu ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.